Agar sen men tomonda bo'lsang, ikkalamiz kasallik tengishimiz oson bo'ladi. Agar sen kasallik tomonga o'tib oladigan bo'lsang, ikki kishiga men kuchim yetmaydi. Ya'ni ikkitaga kuchim yetmaydi deb aytadi. Bu juda to'g'ri gap. Siz yerdagi tashqi ko'rinishingiz bilan emas, mahoratingiz bilan, gap so'zingiz va tajribangiz bilan win qilib chiqib ketishingiz kerak. Ma'lumoti ko'proq inson yutadi doim. Boya gapga qaytsamiz, knowledge is power. Ya'ni bilim bu kuchdir. Doim narigi tomonni ikkala ko'ziga diqqat bilan qarab eshitib turish harakat qiling. Agar ko'ziga qarashga yo'lsangiz, nima qilish kerak? Kelajakda yuz ko'rmas bo'lib ketganda 1000 marta yaxshiroq. Shuning uchun bu narsaga diqqatli bo'ling. Zo'r latifalar aytmoqchi edim, joy emas. Shu orzular yo'lida hammamiz jips bo'lib turib harakat qilib, ko'zimizni g'ishimiz qo'yaylik deb so'zim yakunlayman. Rahmat hammaga. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kecha o'tgan kuni, undan oldingi kunlar do'stlarimiz keluvdi. Bugun va'da qilganimizdek, hamma kirishga ulgurmadi. Endi nasib qilsa keyingi suhbatlarda qolgan, kira olmagan do'stlarimizga, ukalarimizga alohida yana tadbir qilish reja qilganmiz. Bugun o'zi 4 da boshlaymiz dedik. Endi sizlar joylashib olishinglar inomatga 5-10 minut vaqtimizni sal kechikishga sabab bo'ldi. Samimiy suhbat bo'ladi. O'zlari ozgina prezentatsiya tayyorlab kelganlar, shu bo'yicha gapiradilar. Endi savollar bormi degan holatda bemalol o'zingizlar qiziqtirgan masala, savollar bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Samimiy ochiq muloqot bo'ladi. Qanaqadir darsda o'tirgandek formalni o'tirmanglar. Ya'ni bu yerdan nimadir ilm olib chiqib ketishga harakat qilinglar. Inshaalloh hammamizga manfaat bo'ladi. Bu shu bilan bo'ldi, tugaydimi? Yo'q, tugamaydi. Inshaalloh biz xabar qilganmiz. Biz bilan ham biz kelishuvga erishganmizki, inshaalloh haftada bir marta, agar ulgura olsak, bo'lmasa eng kam 2 haftada bir marta sizlar bilan faqat suhbat emas, rasmiy doirada ilmiy ma'ruza ham bo'lib o'tadi. Ya'ni darslari nimadan edi? Muzokara olib borish san'ati, diplomatik etiket degan mavzular bo'yicha alohida ko'nikmalar berib boriladi. Vaqtni cho'zmaymiz. Gapni do'stimiz Muhammad Ali Shonqulovga beramiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Xullas men yurib gapiraman ekan, o'zi ko'rmayman ekan kimgadir. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Orqaga ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Zo'r. Men sizlarga ozgina sabr tilayman. Ozgina issiq ekan. Konditsioner yoqib qo'yilgan. Ha, konditsioner maksimum yoqib qo'yish kerak ekan. Chillerlarni maksimum yoqib qo'yamiz. Abraham Maslow piramidasi kim o'qigan? Abraham Maslow'un piramidasi haqida kim o'qigan? O'qiganmiz? Nima edi? Mikrofon. Nimalar? Yo'q, sotsial pog'onalar emas. Mikrofon kerak bo'ladimi? Yo'q, shart emas. Kerak emas. Nima ekan? Yo'q. Piramidada effektlar bo'ladi. Nimalar? Basic needs. Aha. Qondirgandan keyin keyingi tarkiblar. Ehtiyojlar, ha. Ehtiyojlar. Shelter bo'ladi keyin. Zo'r. Yana uy-joy. Uy-joydan o'tgandan keyin hissiyotlar. Yaxshi. Tepada 3-4 ta joy bor. Kiraman desa, kirma. Yaxshi. 3-4 ta joy bor. Sekin kiringlar. Aha. Ruhi. Zo'r. Va hokazo, hokazo. Eng oxirgisi ruhiy, duhovniy bo'ladi, to'g'ri? Ya'ni Abraham Maslow'ning piramidasi, ya'ni ehtiyojlar haqida eng birinchi fiziologik ehtiyojlar qondirilishi kerak. Men nima buni boshlayapman? Ming zo'r ma'ruza bo'lsa ham, agar sharoit qiyin bo'lib turgan bo'lsa, bu yerga hozir odam haddan ziyod ko'p kirgan. Shuni hisobini hozirdan olib kelishib olaylik. Mavoda isib ketadigan bo'lsa, bitta tanaffus qilib olamiz, xo'pmi? It's okay. O'zbek tili, ingliz tili, qozoq, arab, rus, nemis qaysi tilda gapiray men? O'zbekchadan. Qozoqchani bilmayman. Xo'p. Bugun inshaalloh sizlar bilan muzokara olib borish san'ati haqida gapiramiz. Bir darsda iloji boricha umumiy hosil qiladigan darajada ma'lumot berishga harakat qilaman. Lekin muzokara olib borish san'atiga bitta dars umuman yetmaydi. Biz diplomatiyada yillar davomida o'rganardik bu fanni. Alohida xususan xalqaro iqtisodiy muzokaralar fanini 6 oy eng kuchli ustozlarni qo'lda o'tirib o'rganganmiz. Va qo'limizdan kelgancha bugun amaliyotda ham sizlar bilan ba'zi bir ajoyib mashqlar bor, qilib ko'rishga harakat qilamiz. Boshladik bo'lmasa.
İsmim Muhammed Ali Şanqulov. Yaşım 27'de, Jizzax viloyati Baxmal tumanida tug'ilganman. Diplomatiyani bitirganmiz. Bakalavr, xalqaro iqtisodiy munosabatlar. Darajamiz magistr. Tashqi investitsiya faoliyati yo'nalishida magistraturani bitirganmiz. Hozir PhD qilish arafasidamiz. Human capital mavzusida. Umuman iqtisod sohasida yetarli nazariy bilimlarga va biznes sohasida ozgina bo'lsa ham amaliy bilimlarga egamiz. Va muzokara masalasida men alhamdulillah bir 10 yilga yaqin tajribamiz bor. Mana shu mavzuni tanladim bugun. Umuman bagajimizda mavzular ko'p, nimagadir bugun shular haqida gaplashishimiz kelyapti. Muzokara nima? O'zi men savol berib ketaveraman. Absolyut to'g'ri javob yo'q. Sizda shaxsiy fikringiz bor lekin. Va uni hurmat qilamiz juda ham. Eshitaman. Bahsmi? Kelishuv. Ya, tushunmi? U munozara emasmi? Debat emasmi? Kelishuv o'rtasida olib boriladi. Uchta tomon bo'lsa-chi? Unda muzokara bo'lmaydi. Ha, tomonlar o'rtasida nima? Kelishuv. Muzokara. Yaxshi javob bo'ldi, rahmat sizdan. Ikki tomonlama kelishuv diplomatik aloqalar. Bo'ladi, ma'qul. Sizdan Aleyküm selam. İki tamamını özüge kulay. Mesela bir tane sani birbirine faydalı gelişiyor. Mesela bir tane adam bunun özüge, bunun özüge faydalı diyordur. Makul, makul, makul. Yani. Optimal yetimge gelişecek, birbirine fikirler, oyalar. Yaşı. Üylengenle kol getiremez. Ya. Üylen mahçı bugünle kol getiremez. Uyalmasdan. Yo'q. Ey rahmat. Shunda qolganlar to'qitmoqchi shunda. Hay. Qizlarga ham xuddi shu savol, turmushga chiqqanlar bormi, qo'l ko'taramiz. Inshaalloh turmushga chiqmoqchi bo'lganlar, yaxshi joyga kelmoqchi bo'lganlar qo'l ko'taramiz. Aziz alomat rizo demak hamma shu. Kelajakda siz men aytmoqchi bo'lgan muzokara haligi qaysidir bir davlat, qaysidir bir Amerika naftadan olib kelmaylik. Hayotingizda bar muzokara qilasiz. Temol uylangandan keyin har kuni muzokara qilasiz. Siz hayotingizdagi eng katta muzokarani sizmas, sizni ustingizda qilishadi, ya'ni ota-onangiz yoki mahallalaringiz sovchilikka boradi. Sovchilikka borganda narigi tomon bilan juda kuchli muzokara bo'ladi va muzokarani hamma tengilar qo'llanaverdi. Ya'ni birinchi raundni bermasligi mumkin, ikkinchi raund bo'ladi. Ikkinchi raundni ham bermasligi mumkin. Qizi bor, nozi bor deydi. Nima uchun men senga qizim berishim kerak degan savolga javob berish kerak yerda. Tushunyapsizmi? Chunki siz tomondan birinchi qadam qo'yilyapti. Va bu tomon qo'ygan criteria deymiz, o'sha talablarga qachon to'liq rioya etilsa, satisfaction deymizmi? Ehtiyojlar qondirilgan taqdirda to'liq hammasi pitichka bo'lib ichmaydi, chakmaydi, va hokazo qilmaydi. Hammasi plus bo'lgandan keyin ishonch hosil qilsagina keyin qizini berish mumkin. Mana shu sizga hayotingiz davomida aniq bo'lib o'tadigan bitta muzokaraning bir turi. Va bunaqa muzokaralar ko'plab bo'ladi. Ya'ni muzokara ilmi bu faqat tor doirada yo faqat biznes yo davlat o'rinda darajasida o'tkaziladigan ilm emas demoqchiman. Siz bundan o'tasiz. Aytganimda uylanganingizga har kuni muzokara qilishingizga to'g'ri keladi. Xotiningiz savollarga javob berish kerak bo'ladi. Sizdan oldin hech kim javob bera olmagan. Siz ham javob bera olmaysiz, sizdan keyin hech kim javob bera olmaydi. Haligini aytadi-yu, bittasi ayol kishini tushunish haqida kitob yozmoqchi ekan, tugatmasdan uni o'zi o'lib ketibdi. Umuman, muzokara ikkita tomon yoki undan ortiq tomonlar umumiy bir kelishuvga erishishi uchun o'tkaziladigan jarayon. Hozir prezentatsiyamizga mabodo manaqa klikker degan narsa bersa qo'limga o'tkazib beradi. Agar kimdir menga hech kim qilib bosib tursa ham mayli. O'tadi-ya. Siz o'tirasiz. Bitta bola keladi. Va mana shu yerda o'tirgan bolaga men rahmat aytaman. Xo'p. Muzokara bo'lish uchun muammo bo'lish kerak. Ya'ni hal qilinish kerakgan masala savol. Ikkinchidan tomonlar bo'lishi kerak. Va tomonlar bir-birini hech qachon raqib deb ko'rmaslik kerak.
birbirini hamkor deb ko'rish kerak. Tushunyapsizmi? Ya'ni narigi tomon bilan siz umumiy yechimga intilishingiz kerak. Muammoning yechimiga qarab intilishingiz kerak. Hazrati Abu Ali ibn Sino'ni bir gaplari bor edi. Muammo bor, tomonlar bor va tomonlar nima qilish kerak ekan bir-birini hech qachon raqib deb ko'rmasligi, hamkor deb ko'rish kerak. Ibn Sino'ning gapiga kelib to'xtagandik. Ya'ni voy xuddi shunday ochib berish kerak. PDF emas, haliga qilib beraymi uni? PPT beraymi? O'shani qilib oling demoqchi edim. PDF-ga kirasiz-da, PPT qilib saqlab qolasiz. Faqat shunaqa qilamiz. Qaytamiz. Prezentatsiya bo'lamanmi? O'zim ham vaqtida prezentatsiyaga qarab dars o'tadigan odam emasman. Menga qolsa jonli bo'lgani yaxshi. Mikrofon ishlatmayman. Umuman texnikadan foydalanishni alhamdulillah juda yaxshi bilsam, foydalangim kelmaydi. Sababi oradagi iliqlik sal yo'qotgandek bo'ladi menga. Shuning uchun tabiiy ketsin. Ibn Sino gapi bor. Biz 3 kishimiz edi. Men, sen, kasallik. Agar sen men tomonda bo'lsang, ikkalamiz kasallik tengishimiz oson bo'ladi. Agar sen kasallik tomonga o'tib oladigan bo'lsang, ikki kishiga men kuchim yetmaydi. Ya'ni ikkitaga kuchim yetmaydi deb aytadi. Va juda to'g'ri gap. Muammo ham muzokara ham xuddi shunaqa. Agar ikki tomonga mahkam turib oladigan bo'lsa, va muammo hech qachon yechilmaydi. Va necha yillardan beri yechilmay kelayotgan muammolar bor. Hech xayolingizga kelganmi? Masalan, doim muzokaralar olib boriladi, lekin maqsad muammoni yechish emas. Shunchaki uchrashish va yana davom etish pozitsiyasida mahkam turib. Misol ayta olasizmi birorta shunaqa? Har yil uchrashishadi. Har yil uchrashishadi, necha yillardan beri. Bu Isroil bilan Falastin o'rtasidagi muzokaralar. Har yil muzokara, endi BMTni gazi bilanmi, boshqa tashkilotlar qistovi bilan bir marta uchrashib qo'yishadi, u ham xohlamaygina. Va maqsad u yerda muammoni yechish emas, doimiy ravishda o'z pozitsiyasini yana ham mahkamroq ko'rsatib qo'yish. Ya'ni demak, biz hozir olishimiz kerak bo'lgan asosiy ko'nikma narigi tomon hech qachon siz uchun raqib emas. Raqib emas. Hamkor deb olasiz. Lekin hayotda hamkormi, raqibmi farqi yo'q. Kim bo'lsa ham, hatto dushmaningiz ham kuchli inson bo'lishi kerak. Pastkash insonlar bilan hech qachon muzokara kirishmang. Pastkash insonlar bilan hech qachon bahslashmang. Chunki pastkash inson seni deydi. Eng past quyi o'zini darajasiga olib tushadi. Ya'ni so'kish orqali, sizni g'ibat orqali, sizni orqangizdan gapirish orqali eng past darajaga tushadi. Ya'ni o'zini maydonga olib kelib oladi va u maydonda u professional. Necha yillik tajribasi. Siz esa bir ziyoli inson sifatida u yerda u bilan tengma-teng so'kish olmaysiz. So'z boyligingiz kam. Va har xil eng yomon iflos vositalardan foydalanish siz bilmaysiz. O'shaning uchun doim aytishadi, tarixdan qoralab kelingan narsa, johil insonlar bilan pastkash insonlar bilan hech qachon bahsga kirishmaslik kerak. Shunaqa gap. Demak, muzokaraga qaytamiz. Xo'p. Bu boshlanguncha mayli qo'yib olgungacha mayli qo'yib olishdi. Zo'r bitta amaliy dars bor edi. Uni keyinroq qilamiz. Muzokara ilmiga tayyorlanishda eng asosiy qoida siz nima gapirayotganingiz emas, u tomon qanday eshitayotgani. Siz nimani ko'rsatayotganingiz emas, u tomon qanday tushunayotgani. Shu esda tursin. Bu haligi gap bor edi. Menga gilos pirog yoqadi. Lekin baxtga juda yoqadi. Men dalg'ovga gilos pirog olib bormayman, menga yoqsa-da. Lekin cho'lchak olib boraman, menga yoqmasa ham. Tushunyapsizmi? Narigi tomon nima xohlashini bilishingiz juda ham muhim. Shuning uchun muzokaraga tayyorlanayotganda siz kim bilan gaplashayotganingizni yaxshi bilib olishingiz kerak. Siz kim bilan muzokara kirishayotganingizni yaxshi bilib olishingiz kerak. Men odatda birorta muzokaraga kirishar ekanman, narigi odamni eng kami agar uzoq strategik muzokara bo'ladigan bo'lsa, kattaroq ishni agar hamkorlikda qilish niyatim bo'ladigan bo'lsa, men kami 2 yil yo 3 yil davomida o'rganaman. Shu tarmoqlarda fikrlarini uzoqdan o'rganaman juda ham. Ya'ni yonimda kimlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, ular bilan men shunchaki kecha tanishmagan odamlar emas. Eng kami yillar davomida yo oylar davomida o'rganilgan. Tushunyapsizmi? U tomonni diqqat bilan o'rganish uchun sizda hozir hamma resurs bor. Ya'ni ijtimoiy tarmoqda sahifalar bor, qo'l ko'taramiz. Instagrammi, Telegrammi, Facebookmi farqi yo'q. Bora? Shuncha odamda bor. Aksariyati telefon ishlatmaysiz, men buni hurmat qilaman. Lekin yosh katta odamlar deyarli 90-95% telefon ishlatsa kerak va hammasini personal accounti bor.
Kirseniz to'liq. Hatta otini bilmaydigan narsalar qo'yib qo'ygan. Ya'ni bemalol danlarni olib, uni qarashini, pozitsiyasini, nimalar yoqadi, nimalar yoqtirmaydi. Yozgan kommentlarda hammasi xulosa qilib, siz u odam haqida umumiy kartinani chizib olishingiz mumkin. Va bu yaxshi hozir. Avvallar juda qiyin bo'ladi ma'lumot to'plash. Mana birinchi qatorga shunday oldiga taxlab bo'ladi, ko'proq odam qolib ketayotgan bo'lsa ko'chada. Hech yomon joy yo'q uni. Mana shu yerda. Ha. Bir yarim metr bo'lish kerak. Mana mana shu yergacha mo'jna. Biogotni sezib bo'ldi. Lektor bilan auditoriya o'rtasi 1.5 metr bo'lsa ekan. Ha, bu ting. Ha, bu tomonini qo'ysaligiroq ekan. Uklonu. O'tganlar xotirasiga o'zingizni saqlaymiz. Tezroq joylab o'ynash payt. Ay, davom etaveray. Nima deyapti o'zi? Nima deyapti o'zi? Personal account. So, rahmat. Ya'ni narigi tomon haqida qanchalik ko'p ma'lumot bilsangiz, vaziyat haqida, obyekt haqida, o'zi obyekt bor, ikkita tomon subjekt bor. Subyektlar haqida va obyekt haqida kim ma'lumot ko'proq bilsa, o'sha muzokara yuritish ehtimol balandroq bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bilim kuchdir deyishgan. Znanie sila. Wissen ist Macht degan. Inglizchasi nima bo'ladi? Knowledge is power. Knowledge is power. Napoleon qaysi urushda Angliyaga qarshi urushardi? Waterloo. Nechinchi yil bo'ldi bu? 1700. Ya, qarikmas. O'lib qo'y. Ayshon o'rgan kelasiz. Waterloo urushida agar adashib ketgan bo'lsam, Napoleon Rothschild edi. Xabar jo'natdi Londonga. Napoleon yutdi, Angliyaga qarab kelyapti degan. Chopar jo'natadi, kimdir tarixni yaxshi o'rgangan bo'lsa. Va duxiga o'tirgan Angliyani lordlari hammasi mol-mulklari aktyorlarini sotib boshlaydi Sutekinga. Sutekin. Doim bitta narsani bilib qo'ying, agar tutmoqchi bo'lsangiz, nedvijimizga tiking, real estate'ga. Chunki u doimiy ravishda o'sadigan narsa. Esimiz tanib kelyapmizki, Toshkentda kvartiralar hali biron bir tushgani yo'q. Nimaga? Tinchlik hisobiga. Bir marta tushishi mumkin. Real estate qachonki urush bo'lganda, siyosiy nestabil bo'lgan joyda tikka tushadi. Chunki hamma sotib qochadi. Hozir qaysi davlatlarda bemalol olsangiz bo'ladi. Xo'p. Nima demoqchiman? Butun Londonning eng katta boylari bor boyligini Sutekinga, qo'ldagi aksiyalarini Sutekinga sotayotgan paytda o'sha Rothschildlar oilasi sotib olgan. Kapeykaga ham arzon narxda sotib olgan. Mana shuni iqtibos keltirishadi, ya'ni bilim vaziyatni to'g'ri baholash eng katta kuch. Eng katta kuch. Xo'p, vot ana gide. Shuni bit degan joyga bo'lsa, tepaga. Bu rahmat. Next. Makro Karzinka. Bo'ldi shetga. Yo'q, bo'ldi. Orqaga qaytaramiz. Next. Makro. O'tkizing yana degan. Xo'p. Bu mayli bitta orqaga qaytara qoling mayli. Qolding-a? Ya boshi keldi-da. Rais yon bosh bostursangiz yaxshiroq. O'zi qiyin. Bunday qilasiz qarang. Mana shu qilasiz, bo'ldi. Yana bitta. Yana bitta. Botana kirib qaytaramiz. Xo'p. Muzokaraning turlari berib, men ikkita tomon aytishim kerak. Mana shu yerda qaraysiz, chay endi chuqurlashib o'tirmaymiz. Ko'p tomonlama muzokara bo'lishi mumkin. Ko'rasizlar, delegatsiyalar o'tiradi. Bir tomonda Rossiya, bir tomonda Amerika, bir tomonda O'zbekiston, bir tomonda O'zbekiston.
Ko'p tomonlama muzokara foydali, qachonki tomonlar soni 6 tadan oshib ketmasa. Ya'ni biznes strechalarda ham doim e'tibor qiling. Tomonlar soni 6 tadan oshdimi, hammani gapiradigan ovozi bo'lmaydi. Ya'ni yerda dominant, ya'ni qutb bo'ladi. Bitta yo ikkita yo uchta qutblar gapiroq, qolganlar shunchaki qarsak chalibroq xolos. Umumiy BMT summitlarini olasiz, boshqalarini olasiz, agar kurumli stol bo'ladigan bo'lsa, 6 tagacha bemalol konstruktiv muloqot bo'lish mumkin. Undan uyog'iga qiyin masala. Tushundingizmi? Davom etamiz. Xo'p, o'tkazasiz, mayli, qaytaramiz. Muhokara qilinayotgan obyektlarga ko'ra muzokaralar ekologik, ijtimoiy xarakterga ega bo'lishi mumkin. Biznes muzokaralari harbiy va harbiy. Bizga kerak bugun biznes muzokaralar haqida gaplashamiz. Keyingisi. Muzokara bosqichlari. Tayyorgarlik. Sizni sarkam bir 50%dan ziyodroq muzokaradagi muvaffaqiyatingizni ta'minlab beradi. Boya aytganimdek, narigi tomonni yaxshilab o'rganishingiz va undan keyin agar mezbon bo'ladigan bo'lsangiz, muzokarani uchrashuv vaqti va joylarini juda mukammal tarzda kelishingiz kerak. Qayerda uchrashgan yaxshi? Siz tadbirkor bilan shartnoma imzolamoqchisiz yo investitsiya tortmoqchisiz, o'rtacha bir 200 ming dollar atrofida. Strecha qayerda bo'lish kerak? Birozda. Restoran yoki kafe? Restoran. Hop, tinchroq. Tinchroq, teatr tinch. Opera tinch. Otana gidi. Odam o'zini qayerda qulay his qiladi? Qayerda his qiladi? Qulay uyda. Yotoqxona. Bitta bo'lib chiqamiz xuddi shuni, ya'ni iloji boricha sizni ish joyingizda uchrash sizga ma'qulroq. Chunki o'zingizni erkin his qilasiz yerda. Apokalips degan kino ko'rganlar? Apokalips deb o'qiladimi? Apokalips kinosini ko'rganlar? Kim ko'rgan? Kiming? Apokalips degan kino. Haligi. Qora pantera deydimi haligini? Pantera bilan qulashib qoladi-ku. Bu haligi. Nima? Xullas, bitta qabila bostirib keladi, bularni asriga olib ketadi, bor o'ldirmoqchi bo'ladi. Quyosh tutilib qoladi, men keyin qochib ketadi, kamonni otadi. Ko'rmaganmisizmi? Xo'p. O'shanda, yo'q, sizni avlodlaringiz ko'rmagan aniq. Chunki sal ertaroq chiqqan kino edi. Zo'r joyi bor. Ya'ni bu haqiqatda yuragini oldirib qo'yadi. Va buni ortidan quvlab kelishadi. Juda baquvvat erkaklar qo'llarida qurol bilan bu bechara ustoy qo'li bilan qochib kelayotgan va o'zini hududigacha qochib keladi. Har qadamda o'lim xavf solib turgani holatida o'zini hududiga kelgan paytda dadasini aytgan gapi esiga tushadi. Ya'ni sen o'zingni hududingda qirolsan. Bu yerda seni qonun-qoidalaring bilan jang bo'ladi degan gap esiga tushib qoladi. Eng yaxshi himoya bu hujumda. Qochayotgan bola bir o'zi necha katta-katta baquvvat askarlar qarshi urushni boshlaydi. Tuzoqlar qo'yadi, hammasi yetishadi. Zo'r kino, ya'ni o'sha kinoni bejizga eslamayapman. Sizni eng kuchli qiladigan muzokarada bir omillardan biri muzokara sizni ish joyingizga o'tishi. Ya'ni iloji boricha agar uchrashuv ixtiyoriy tanlanadigan bo'lsa, siz bundan foydalanish kerak. Qayerda ko'rishamiz deydimi? O'zingiz bilasiz demang hech qachon. Albatta, biz agar sizni o'z ishxonamizda ko'rsak juda ham xursand bo'lardik. Jamoa bilan tanishtirardik, ishxona bilan tanishtirardik. Sizga qaysi payt qulay? Sizga qaysi payt qulay deb turib savolni yana imkoniyatingizga berib yubormasdan vaqtni juda chiroyli qilib manipulyatsiya qilib aytgan tanlashni chiroyli bitta qarsak chalib qo'yamiz. Yeah.
Yana kimdir qasaq olmoqchi bo'lmasa, agar telefonni o'chirib qo'ysangiz. Xo'p. Mani piyasa nima edi o'zi? Yaxshi, yaxshi javob bo'ldi. Yana qo'sh. Siz boshqasini qo'l ko'tarasiz. Ha, yaxshi. Siz. Qani. Bo'ladi, ma'qul, lekin boshqacharoq aytamiz. Manipulyatsiya nima? Manipulyatsiya bu oddiy tushuntirgan holda o'zini abonentini qo'g'irchoq aylantirish va har bir o'y buni qo'rqinchlardan sizlar endi harakatini oldindan qilib o'sha yaxshi ma'qul qo'g'irchoq tashlanglar odam yo'q majburlash bu majburlash 8 yil beriladi o'z gapidan odamga ishonib turibsiz. Yaxshi, qo'ysalaring. Aha, mana shu. Любой tilda javob bering. It's when you use psychological traits to make somebody do something that they can feel like he's doing that with them. That's correct. Absolutely. Ya'ni bir inson o'zi xohlab qaror qabul qilyapman deb o'ylaydi va holanki aslida siz xohlagan narsani qilayotgan bo'ladi. Ya'ni insonni bir ishni qilishga majburlamaysiz, lekin o'sha ishni qilish uchun ichida olov yoqib qo'yasiz. Ko'chantilda oddiy sodda tushuntirganda. Ya'ni buni yaxshi insonlar yaxshilikka ishlatsa yaxshi, yomon insonlar yomon deysiz, shunday yomon. Aytamiz 2012 yil biz faqat yozib qasam ichganmiz. Yomon niyatda foydalanmaymiz degan. Tushunyapsizmi? Xo'p. Ya'ni ilm olinar ekan, yaxshi niyatda olinsa inshaalloh yaxshi joyga sarflanadi. Yomon niyatda kimdir sindiraman, kimdir pachani chiqaraman, kimdir sharmanda qilaman deb olayotgan bo'lsa, ilm ham sindiradi. Qo'sh. Xo'p, manipulyatsiya. Ya'ni vaqt, uchrashuv vaqtini belgilayotganda shunaqa chiroyli triklar bor. Ya'ni u inson o'z xohlab men belgilayapti deb, vaholanki siz aytganingizdan tashqari chiqolmayapti. Bugun kunmi? Juma. Ertaga shanba, yakshanba kuni ko'p biznesmenlar bo'sh bo'ladigan kun yoki ko'p ishchilar bo'sh bo'ladigan kun. Va siz mana qanday savol berishingiz mumkin. Ya'ni sizni eng siz uchun qulay kayfiyatingiz jihatdan, fiziologik holatingiz ham ish unumdorligingiz eng baland payt taxminan olaylik kechqurun shomdan keyin 7 deylik yoki 7:30 yoki 8. Ma'qulmi? Va siz aytishingiz mumkin. Uchrashuv joyi belgilandi, ish joyingiz. Agar siz biror-bir ma'qul vaqt aytsangiz, shanba kuni 8 dami yoki u vaqt to'g'ri kelmasa, yakshanba kuni 8 atrofi ko'rishsak juda ham zo'r bo'ladi. U shanbani tanlaymiz, yakshanbani tanlaymiz, lekin 8 tanlaymiz. Tushunyapsizmi? Ya'ni umumiy katta vaqt oralig'ini siz ixtiyoriy tashlab berasiz, lekin short termdagi 7 yo 8 soatini siz imminno aytib berishingiz kerak. Mana shunda sizga qulay vaqtda kimdir berdi namoz o'qish mumkin, namozga zarar berib qo'ymaydigan paytda uchrash imkoningiz bor yoki boshqa holatlarda ham. Ya'ni har qanaqa keysni agar o'tirib o'ylansa, sizga moslab olsa bo'ladi, shunchaki ozgina harakat qilish kerak xolos. Demak, uchrashuv joyi. Yo'q. Men sizni ishxonangizda ko'rishmoqchi emasman dedi. Biror boshqa joyda ko'rishaylik dedi. Nima qilish kerak bunaqa joyda? O'zingiz yaxshi biladigan restoran yoki kafeni, yoki bu kafe bo'ladimi yoki yaxshi bir muzokara olib boradigan neytral zonani tanlashingiz kerak. Xo'p, nimaga? Chunki u yerda ham siz o'zingizni erkin his qilasiz. Har bir narsani, hatto quyosh qayerdan chiqib, qayerga botishigacha, qayerga soya, qayerga quyosh tushishigacha hammasini hisobga olasiz. Sun Zini o'zi hozir bu narsalar juda aktual emas, muzokaralar hammasi yopiq joyda bo'ladi. Sun Zini The Art of War degan kitobini kim o'qigan? Qo'l ko'taramiz. O'qiganmisizlar? The Art of War.
The Art of War, yani eski savaşını, jang sanat. Okuyanlar, tamam. Ben otur otur yap. Bugün kunda onu koçada bulduk. Sel nokle. Vay. Hop, sonzi, son 3000 yıllıkta yazılan en küçük kitaplarda top 100 tane gidekeler bu kitap. Küçük kitap. Kadımda kral oylaları, o da temur tüzükler, malum bir şahslar kolada bu gene kabul. Sonzi bu kitabı hem hassaten malum bir sulalarda, avlatta avlatke. Yani başkaruç payısı bugün adamlar için. Okup gelin gen. Hazır okul sorusu beseyim, köpçülü okumayın. Çünkü başka rolüçülü köp. Devam etmemiz. Miyyengizgi yaşa bir singi var üçün, ben az günü sıkıntı kılaman. Köp kitabı okuşuz gerek, halim. Ciddi. Hepki sahanı özüm. Tahsi bölüşü. Yaşı. Peki yanda şakaların paralel ravishda o'rganishingiz undan ham yaxshi. Dunyo qarashingiz qanchalik kengaygani sayin voqeliklarni haqiqatini ko'rishingiz osonlashadi. Shuning uchun ham o'qishingiz kerak. Aldanib qolmaslik uchun ham o'qishingiz kerak. Ma'lumot hozir juda ham ko'p. O'tgan asrda bir ikkita inson o'tgan, bittasi George Orwell, ikkinchisi Huxley. Orwellda bir gap bor edi. Yani gelecekte men adamlardan hakikatlarını, yaşarışlardan korkamam. Malumatlardı vermezsen, dezinformasyon dedi, hakikatları yaşarışlardı. Haksız ki, men tezkarısı gibi. Adamlar şu kadar malumat ki komite şaşlardan korkamam ki, nime hakikat, nime yalganlığın acırı tanımı falan diye. Biz kaç zaman yaşarız? İkincisi, okuduğun nesiller şu kadar köp ki, örgün adıgın bilimler şu kadar köp ki, neme hakikat, neme kerek, neme faydasız bilmeye kalı yapsız. Onun için, en zorlarını okuyuz kalas, kagenliğe vakti yok. Gör ki, ne yapı var. Hayatta kerekli kitaplarda okuyun, kagen, hukukat adıgın. Hayatta zor gittin. Şunun için, yakış kitaplarda alıp, okup, cemavi muhakeme aktörüzler. Ben size havas kalam. Eğer ben Sadık Sıkıl'da okuyanımda simtaşlarım benim ilk katta küçüğüm var. Ben bir hafta ya iki hafta bir kere değiştim. Ben bir ayda bir mertte kesemem katta gel. Baktım ciddi tıkızır oğlan ben. Özümüzde akademiye geldim. Üç ayda bir mertte var. Şahsız mı? Şu Hasan Hoca kâmi kurması bir ayda bir mertte kelam diye vade verdim. Men de ko'rsangiz bir oyda bir marta ko'rishingiz mumkin. Ko'rsangiz bir 2 soat yoki 3 soat ko'rishingiz mumkin. Lekin siz tashlaysiz, har kim ko'rasiz. Xohlasangiz, xohlamasangiz mana shu yuzlar sizni yana 2 yil yoki 3 yil сопровождение qiladi. Siz ham hamrohlik qiladi. Va bundan siz unumli foydalanishingiz shart. Tushunyapsizmi? Haftasiga bir kitob o'qimasangiz, bitta kitob o'qimasangiz, o'sha haftani o'tdi demang. Talab qilib iltimos. What they teach you at Harvard University degan zo'r kitob bor. Men kitob aytayotgan paytda iltimos yozib qo'yinglar. Ya o'ta xotirasi kuchli odamlar o'tir, ya o'ta bee'tibor odamlar o'tir bu yerda. What they teach you at Harvard University. O'tgan zamonda o'tir. Farqi topib olasiz. Xo'p. Men aytdim, videodan ko'rib olasizlar endi. Diqqat bilan ish kerak. Xo'p. Harvard Üniversitesi sizge nimalar o'rgatishadi? Adashmasam ruschasiyam yo'q, o'zbekchasiyam yo'q, mana shu yechib olmasam bo'lmaydi. Xo'p. Haliga nima? Harvardda o'qish tizimi haqida ozgina ma'lumot kelgan, ya'ni darsni tashkillash jihatidan. Haqiqatda domlalar ertalabdan kechgacha jon kuydirib, ustozlar orqasidan, bolalar orqasidan quvib yurib, iltimos o'qi deb yalinmaydi hech kim. Lekin bolalar haqiqatda juda kuchli o'qiydi. Shunaqa zo'r mustaqil ta'lim rejimini hosil qilishgan. Qanday? Ya'ni xuddi shunaqa bolalar o'tirishadi auditoriyada, ey bu yoqda o'tirib kitob o'qib berishyapti deb menga aytib bergan kimdir. Kitob o'qiydi. Bechora og'zi qurib charchab qolgan paytda sira az ikkinchisi yetib keladi.
kelgan joyini davom ettirish uchun. Shunaqa kuniga 100-200 bet, 300 betlar. Shunaqa hech bo'lmasa sinergiya effektini qo'llang. Iltimos. Effekt sinergiya nima edi? Aha. Bu samaradorlikka ta'sir qiladimi yo'q? Samaradorlik efficiency degan. Work efficiency'ga ta'siri bormi? Qarang. Savol boshqa chora beraman. Bir ish qilyapsiz, bir o'zingiz qilyapsiz. Bir haftadan keyin xuddi shu ishni qilyapsiz, ikki kishi qilyapsiz. Bir haftadan keyin xuddi shu ishni 10 kishi qilyapsiz. Uchalasida individual work efficiency da farq bo'ladimi yo'q? Bo'ladi. Nimaning hisobiga? Protsessni 2 ming ishlagandan ko'ra 10 ma'qul. Adam Smith'da ixtisoslashuv bo'yicha mehnat taqsimoti bo'yicha nazariyasi bormi? Qarashlari bo'lgan. Ya'ni har bir inson, bitta inson hamma ishni o'zi qilgandan ko'ra bitta inson o'sha o'ziga berilgan vazifaga chuqurroq kirishgani ma'qulroq degan. Oddiy misol qilib aytaman, biz diplomatiyada 7 kishi bitta qozon atrofida birlashganmiz. Hozir birgalikda kvartira to'ladiganlar bormi bu yerda? Qo'l ko'tarsin. Yo'q, bitta kvartirada turadiganlar. Hozir hamma kvartirada turadi, bitta kvartirada 3-4 kishi turadigan, birga turadiganlar. Hozir qo'l ko'tarayotgan hammalaring bitta kvartirada turasizlar? O'tiring. Men tushunmadingiz, men ham tushunmadim. Tushunishda xalas bunaqalardan ko'p. Bo'ldi, xab. Sizga insight. Diplomatiyada o'qib yurgan paytimiz katta qozon sotib oldik. Men 7 kishi emas ekan, 6 kishi ekan. 6 kishi birlashsak va ovqat qiladigan bo'ldik. Va har bitta inson bitta ovqatni tanlab o'shanga ixtisoslashadigan bo'ldi. Shu Adam Smithni mehnat taqsimoti nazariyasi bo'yicha. Men Alim Esmini chorshanba kuni boshqorda qiladim. Dushanba kuni qovurdoq, seshanba kuni no'xat sho'rva, chorshanba kuni boshqorda, payshanba kuni osh, juma kuni qozon kovur, shanba jarkov, yakshanba free bo'lardi hamma kunchilik vaqtdan. Endi men sizga aytaman. Xo'p, birinchi hafta chidadik, chunki endi ovqat qilish o'rganayotgan edik. Ikkinchi hafta chidadik, uchinchi hafta ovqat yeb boshladik. To'rtinchi hafta shirinroq chiqdi. Nimaga? Chunki men har hafta chorshanba kuni boshqorda qilardim. Men doimiy ravishda may oyida kelsangiz ham men chorshanba kuni boshqorda qilayotgan bo'lardim. Boshida 2 soat ovqat qiladigan bo'lsam, undan keyin 40 minut yarim soatga chiqarganman. Va hamma narsa qilib ko'rganman, bolalar ustida tajriba. Koreyski tuz ham qo'shib ko'rganman, loviya ham qo'shib ko'rganman, har bola qo'shib ko'rganmiz va eng optimal shirin nuqtasiga kelganman va doim o'sha tepga chiqib qolgandan keyin o'shani mahkam ushlaganmiz. O'zbekistondan uncha-muncha oshpazlardan yaxshiroq mashg'ulot qilardim o'sha paytlar. Hozir bilmadim, qancha qilaman. Ya'ni biz oradan bir oy o'tib yoki bir yarim oy o'tgandan keyin shunaqa bir cho'qqiga chiqdikki, hamma o'zining sohasida individual tor doirada ishlab, faqat shunga fokus qaratgandan keyin tasavvur qiling, har hafta bir xil ovqat qilaversangiz, professional bo'lib ketasiz oxiri. Va eng qizig'i biz hafta davomida 6 kun 6 xil ovqat yerdik va eng shirinlarini yerdik. Tushunyapsizmi? Kuchingizni har xil joyga sajratib yoki har xil joyiga sochib tashlaganda ko'r, bitta joyga fokus qaratganingiz ming marta yaxshi. Mana quyosh o'zidan juda ham katta bir energiya chiqaradi. Vodorod geliga aylanadimi, adashmayapman? Va o'sha protsessdan nur chiqadi. O'sha fotonlar keladi-yu, O'zbekistonga qancha yetib keladi? 8 soatda. 8 sekundda. Quyosh bilan yerda o'rtasi qancha masofa bor? 150 million kilometr.
Va. Yorug' tezligi qancha edi? 300. 300 nima? 300. Yaxshi. 8:2 minutda kelish kerak adashmayotgan bo'lsa, to'g'rimi? O'sha. Xo'p, 8:2 daqiqada yetib keladi va o'sha nur ozon qatlamiga shunday tegib sinib tushadi, to'g'rimi? To'g'ri aytibman, adashib o'tirmaysiz. Ha? Ya'ni prямой kemaydi, biz ozon qatlamini o'rab turgan xususiyatlarni to'g'ri kelib, hozir sinishi prizma deydi. Prizmami? Shunday o'sha qobiqdan o'tib tushadi va men agar ko'chaga og'iz chiqsam, meni o'sha nur kuydirmaydi. Chunki sochilib kelyapti. Lekin tepaga bir kattaroq lupa qo'yadigan bo'lsak va menga yo'naltirib, sizga yo'naltirsak, aniq kuyib ketasiz. Yo'q, yonib ketasiz. Tarixda unaqa qurol ishlatishgan. Bitta qishloqda shunday yo'q qo'yarishgan. Kim ishlatgan, qachon ishlatgan, uni o'zingiz topib olasiz. Amali ayting, aytmay qo'ya qoling, qo'ying. Hozir shundoq bo'lsin. Urush haqida kamroq gapirish yaxshi. Ya'ni bitta lupa agar nurni jamlasa bir narsani yondirgani kabi, siz ham xuddi quyoshga o'xshab, umringizni, vaqtingizni, kuch-quvvatingizni, xotirangizni, e'tiboringizni nimalarga sochyapsiz? Bir e'tibor qiling. Shuni qachon bitta joyga yig'asiz, o'shandan keyin bir ishni yondirar ekansiz. Ya'ni Adam Smithning mehnat taqsimoti haqida nazariyasi shu va sizga ham taalluqli shu. Kimda nimaga qobiliyati zo'r bo'ladigan bo'lsa, ayni o'sha sohada kuchaytirib bilimini qolganlarga ulashib o'tasiz. Siz diplomatiyada sizlar darsni kechib boshlanadi? 9. Diplomatiyada 9 boshlanardi. Va biz 8 da universitetda bo'lardik. 10 tacha bola. 8:00 da universitetda bo'lib, Sodiq shkolga 8 da kelsangiz eshiklar ochiq bo'ladimi? Xonalarchi? Ochiq. Ha, bizda unaqa emas edi. Bizda eng chekida bitta sovuq xona bo'lardi, o'sha ochiq bo'lardi. Va o'sha sovuq xonada umuman sharoiti yo'q. Partalari chang, xonada biz kirib, soat 9 gacha dars o'tardik bir-birimizga, 10 ta bola. Iqtisod yaxshi tushunganlar, O'zbekiston iqtisodiyoti siyosatni yaxshi tushunganlar, O'zbekiston ichki siyosati alohida va jahon siyosatini alohida dars o'tadi. Psixologiyani yaxshi tushunganlar psixologiyadan, umuman tarixni yaxshi bilganlar tarix va geografiya fanidan biz bir-birimiz bilimimizni kuchaytiradik. Har kuni ertalab bir soat. Bu juda foydali bo'lgan. Mana shuni men sizlarga deb aytaman. Ya'ni siz bir o'zingiz hamma narsaga qobiliyatli bo'la olmaysiz. Siz bir o'zingiz ham iqtisodni, ham siyosatni, ham tarixni, ham dinni, ham boshqa narsalarni hammasini birdaniga yorib yubora olmaysiz. Lekin jamoa bo'lsangiz, bir-biringizni to'ldirasiz inshaalloh. Shuning uchun sinfdoshlaringiz sizni eng katta quvvatingiz. Bu yerdagi mana shu sharoitlar, bu ustozlar hammasi asosiy sizning muvaffaqiyatingiz omil deb o'ylamang. Mana ustozlar sizga borini beradi, bor bilimini beradi, lekin hamma ham o'xshay olmaydi. Sodiqga sinfdan topshirmoqchi bo'lgan paytingiz, siz bilan boshqa bolalar ham kelgan. Va aynan bitta joyda tayyorlangan bo'ldi keyin. Nimaga ular o'tirmadi, siz so'r berganmisiz o'zingizga? Nimaga ular o'tirmadi? Vaholanki bir xil joyga borgansiz, repetitor bitta bo'lgan, ustozingiz bitta bo'lgan, sharoit ham bitta bo'lgan. Nimaga siz o'tib ketdingiz? Omad. Yaxshi. Bilmay qarab. Hay, xudo harakat qilganga beradi. Ya'ni gap domlada emas demoqchiman. Gap sharoitda emas demoqchiman. Gap sizni baribir individual harakatingizga kelib taqaladi. Hayotda omad hech qachon bog'lamaysiz. Faqat omad kuchlarga bog'liq. Eshit endi gap. Muvaffaqiyat 90% harakat va 1% ilhomlanishdan iborat. O'shaning uchun doim o'zingizga tayaning, o'zingizga tayaning. Tashqi tomonga ha, eshit endi boshqa gap bor ekan. Ya'ni muvaffaqiyatni hech qachon narsalar va odamlarga ulamang deb bog'lamang. Bo'lmasa baxtsiz yashaysiz degan. Iloji bo'lsa maqsadga bog'lang degan. Shunaqa gaplar. To'g'ri aytamiz. Muzokaralar. Xo'p. Demak, joy. Ha, o'zingizga qulayroq joyda joylashib oling menga o'xshab. Endi to'g'ri aytamiz. Xo'p, baxtsiz rejistratorlardan tashqi ko'rinish. Tashqi ko'rinishga kelaylik. Ko'p vaqt yo'q chunki. Muzokara qanaqa kiyim kiyish kerak? Ha,
Gulli bo'lmas kerak. Hoz o'g'ibollarning gaplashuvini keyin qizlarga o'tamiz. Qora tena bitta joyga tortib turadigan bo'lsa. Mana masalan kasm shuni deb aytayapman. Men masalan yashil kasm shuni kiyin kelyapman. Bo'ladimi? Qizilchi. Oq bo'lmaydimi? Oqda yo qora, qora mayli. Qora deylik. Qora lekin meni real turadi. Kiyovlar kiyadi-chi. Yoqasini nechib turadi. Bo'lmaydi. Hop. Xullas, qizlarga ham o'g'illarga ham taalluqli narsa. Muzokaraga hech qachon yorqin ranglarni kiyib kelmaslik kerak. Bittada e'tibor tortadigan yorqin ranglar bu sariq bo'lsin, qizil bo'lsin, o'ta yorqin och ranglar. Iloji boricha o'rischa aytiladi, skromli deb turin, o'zbekchasi nima bo'ladi? Haybatli. Kamtarin, oddiyroq. Ha. Oddiylik, soddalik bu har doim klassika, har doim modada bo'lgan. Bu qora rang yoki temni seni deymiz, qora ko'kish yoki ko'k rangli, u ham o'ta ochiq bo'lmas kerak. Parlament rang desak, ularni bolani futbolkasiga o'xshagan. Ha, o'sha. Galus qanday taqilish kerak? Babichka? Babichkani muzokaradan keyin kechqurun alig bo'ladi. O'shaga taqil. Yaxshi. Hop. Galstuk. Qizil, qizil galstuk yesa lekin. Yedim. Yedim. Hop, sal tezlashamiz. Masalan, ko'p qolib ketmaylik. Hop. Galstukingiz taqilganda o'z iloji boricha narov bola bitta amay. Ay. Chaq to'g'rilaringiz. Galstuk aytganda iloji boricha mana katta yo'ti kichkina bo'lmas kerak. Klassik olingan yo'l uchun yo traketsiya kerak. Kattaligi o'rta chala bo'lib, uzunligi remendi ustidan shunday yoqib turish kerak mana shunaqasiga. Tushib ketmasligi yo'q, yetmay qolmasligi kerak. Doim yozib tursin. Tushundingizmi? Remendi yoki tuflini iloji boricha kasm shimni rangidan oling. Farqli bo'lmasin o'ta. Va hammaga bittada tushadigan bu qora qoralangdagi tufli kiysangiz iloji bo'lsa ovoz chiqmaydigan tufli kiyishingiz kerak. Taqtoq taqtoq deb turib kafeda yurgan paytingiz ovoz chiqmaydigan uchrashuvlar uchun alohida tutib oling. Xo'p, qizlarga endi qizlar masalasi sal. Men uchun tushunolmayman dedi. Aytdim mengacha hech kim tushunmagan dedi. Lekin umumiy klassik kiyim tavsiya qilinadi. Mabodo agar uzun kiyiniladigan yo yopiq kiyiniladigan bo'lsa, o'shanda ham iloji boricha bir-biriga maligi sinxron tandemdagi ranglarda kiygan ma'qul. Ya'ni har xil rangli narsani kiyib tashlamasdan o'ta ayol kishining tanasini ko'rsatadigan yoki ochiq kiyinib e'tiborni jalb qilib tortadigan darajada kiyinmaslik tavsiya qilinadi. Keyin ziraklar taqish yoki qo'lga nima, uzuklar taqish, ya'ni allambalolar taqish iloji boricha tavsiya etilmaydi. Skromli bo'lish kerak. U yerga siz turmushga chiqqani bormayapsiz, siz muzokara olishga boryapsiz. Ya'ni narigi tomonning e'tibori sizdagi atributlarga tortilib ketmasligi kerak. Shuning uchun agar uzuk turmushga chiqqan bo'lsangiz, o'sha bitta uzuk taqib olish yoki zirak bo'lsa ham o'ta katta yoki o'ta yaltiroq tirlarga bildirish shart emas. Oddigina vijderi taqib olsangiz ham bo'ladi, lekin yo'ldan ko'rib bordi. Iloji boricha e'tibor jalb qilmaslik kerak. Hammada qo'yayotganda ham uzrmayman, bunaqa gaplar aytish hech xayolimga kelmagan. Lekin yorqin ranglarni qo'yib olib, hammani orasida ajralib turish tavsiya qilinmaydi. Iloji boricha siz u yerdagi tashqi ko'rinishingiz bilan emas, mahoratingiz bilan, gap so'zingiz va tajribangiz bilan win qilib chiqib ketishingiz kerak. Tushun. Soat. Soatni men o'zi ikkita soat taqib yuraman doim. Bittasi Apple Watch, ikkinchisi klassikiski. Darsga atay klassik taqib keldim, o'zim amal qilay deganim uchun. Ya'ni iloji boricha sportivniy soatlar taqmasdan klassik soat taqib borganingiz tavsiya qilinadi. Bo'lmasa yomon emas, lekin bo'lsa plus.
Xo'p, paypo. Hozir nasksiz yuradigan bolalar chiqqan. Ha? Qayoqqa tushmayman. Iltimos, naskga kiyib yuringlar, o'zbekchasi paypoq bo'ladi. Oyoqqa kiyiladi u. Bozorlarda sotiladigan narsa bo'ladi. Foydali narsa. Hop. Ketdi mana kiyish kerak tasdiq ish. Hop. Oq paypoq. Yo sport musobaqalarida yoki janoza o'qigan payt kiyiladi. Endi bizda emas. Umuman seremonial deydi o'sha. Butun xalqaro diplomatik protokol va etiket normalariga ko'ra oq paypoqni motam bo'lgan paytlari kiyiladi yoki sport musobaqalari kiyiladi. Agar ikkalasi qatnashib ketgan bo'lsangiz. Demak, qora naski yoki to'q rangdagi naski kiyib yurishingiz kerak. Va kostyum shimda o'zingiz shimingiz bosib yopib turish kerak, lekin ochilib qolgan taqdirda ham rangi alohida ajralib turmas kerak. Gulli yoki har xil rangli naskalar kiyib olishingiz sizda jiddiylik yo'qotib qo'yishi mumkin. Shunaqa gaplar. Zo'r-zo'r latifalar aytmoqchi edim, joy emas. Kulib qo'yaverasiz o'zingizga o'zingiz, men ham aytdim o'xshatdi. Davom etamiz. Davom etmaydi, shu yerda sal refresh qilmasak bo'lmaydi, chunki yarim soatdan oshdi. Hozirda o'yin o'ynaymiz sizlar bilan. Muzokara, aniqroq simulyatsion o'yin. Menga har ikkinchi odam chiqib ketishi kerak bo'ladi bu yerdan. Har ikkinchi odam. Masalan, siz sami chiqyapsizmi? Siz chiqasiz, siz chiqasiz. Har ikkinchi odam chiqib ketsin. Maylimi? Nomi kimdir avval o'ynagan bo'lsa, o'shi chiqib ketadi, kim aytiradi? Lagan sotish degan. Kim o'ynamagan bo'lsa, hozir siz bilan shu muzokara olib boramiz. Chap tarafdan hisoblaganda har ikkinchi odam chiqib ketishi kerak hozir bu yerdan. Tez. Tashqarida kutib turadi, men chiqaman, sizlarga zadaniya beraman. Endi kirdik deymiz, kiramiz. Ma'qulmi? Hop, tez. Chap tarafdan har ikkinchi odam. Tikka turganlar bor-ku? Kelishib teng yarishib ketish kerak. Mayli? 1-2 ga sanab olasizda. Ruslarda bir maqol bor. Menshi ma'noda bo'lsa taroda degan. Sal nafas oling. Sizlarga beriladigan alohida instruktaj bor va ularga beriladigan alohida instruktaj bor. Sizlarga beriladigan aytaman. Shunday keyin yo'lingizda tashqaridan ovoz kelishadi. Bitta odam kelib qoldi. Va sizga bitta tovoq lagan, tarixiy lagan. Shuni sotib olasizmi deb. Siz butun umr izlab yurgan laganingiz bu. Chunki shunga o'xshagan juda kolleksiya yig'adigan odatingiz bor. Shunga o'xshagan 10 ta kolleksiyangiz bor. Ya'ni tovoqlarni to'plamiz, set. 10 ta laganingiz bor va 11-sini qo'shilsa full bo'ladi bu. 10 tani umumiy qiymati 400 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, mana bitta qo'shiladigan bo'lsa, u bu 1 million dollarga chiqib ketib qoladi. Tushundingizmi? Mana shu laganni siz sotib olishingiz kerak. U bilan savdolashing. Mana shu guruhda sizda asosiy qaysisiz, lojvorch arzonroq olishingiz kerak. Qimmat tarixiy lagan. Tushundingizmi? Ma'qul. Lekin nima degan? Tushunarlimi? To'g'ri. 10 ta tovoq bo'ladi. Bittani qo'shsa, o'zi bu. 1 million demaylik, chunki men avval doim instruktaj berayotganimda 500 ming deganman. Ya'ni umumiy 10 tani qiymat 400 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, bu 100 ming bo'lyapti, lekin bu bo'lmaydigan bo'lsa, nariga 10 ta ham o'zini aligisini oqlamaydi. Yo'q, ular kiradi. Ha? Mana. Roz aytaman ularga. Lekin ularga qancha qiymat beraman? Buni men bilmayman. Bo'ldi, boshqatdan takrorlayman. Mayli, sizlar bilan 1 millionni bir sinab ko'ramiz, eksperiment ko'ramiz. Tovoq qo'shiladigan bo'lsa, sizning umumiy tovoq kolleksiyangiz 1 million dollar ketadi. U tovoqsiz usti bilan 10 ta tovoqingiz ketadi. Ya'ni bitta tovoqning yaxshi qiymati bor, lekin lojvoch maksimum yerga urib siz olishingiz kerak. Kim eng arzon olsa, mana shu guruhda yutgan bo'ladi. Ma'qulmi? Ularga borib ovoz aytaman, ular eng qimmat sotgan yutgan. Ha? Hop.
Keşke yapalım. Geçtim nasıl dört dakika. Siz... Karoçi... Üydasız. Şu kadar pul yıkamayan ki. Şu kadar pul yıkamayan ki. Balayız yıkılıp durdu. Nangin pul yıkamayan. Keşke. Kaşa kaç turadi? 40 ha 50 ming dek, 50 ming ha. Nima qilishingiz bilmadingiz-a? Shab yertilarga tushdingiz va ota-bobongizdan qolgan bitta tarixiylar ham bor edi, tovoq. Shuni oldingiz-a, borib menga qo'yib shu aeroport oldira shuni chiqsa, bitta turist o'tib ketyapti. Turistikada o'tiribdi. Shu turistikka sotish kerak. Qanchaga sotasiz bilmayman. Ya'ni u turistikka kerakmi, kerakmasmi, uni biz bilmadik. Lekin iloji boricha qimmatga sotish kerak. O'ldim deganda nani pulni olib kelmagan kazol bo'ladi. Bu yerda hozir yo'q, qimmatga sotsin. Normal 1000 dollarga sotarsiz, 10 mingga sotarsiz, 50 ming so'mga sotarsiz. Bu yerda sizning qobiliyatingizga bog'liq, tushunarlimi? Nima deb ishontirasiz? Amir Olimxonniki deysizmi u? Bilmayman. Lekin tarixiyligiga ishontirishingiz kerak, qimmatligiga ishontirishingiz kerak va qimmat sotishingiz kerak. Eng qimmat sotgan yutadi. Lagan mana deysiz. Lagan qani kimning qo'lida? Mana lagan. Ha, savolim bor. U sota kompaniya bo'lma, unga yolg'on ishlatish mumkin emas-ku. Voy, yolg'on ishlating demadim. Bu improvizatsiya. Siz qanaqa hariga taqdim qila olasiz, o'shandan keyin gaplashamiz. Mayli. Bu yerda hozir masala, ha? Shunday borasiz, yoningizda o'ng tarafdagi odam o'zi siz oluvchingiz bo'ladi. Hammani kelganda o'ng tarafdagi odam. Sizlarga omad. Salomat. Kiraman. Mengami? Tashqari chiqib oling. Chiqaman hozir. Hop. Hop. Rob. Bitta keyin ko'ramiz. Ma'qul. Endi bir boshdan boshlaymiz. Birdaniga sakrab ketmaymiz, hozir eng arzon sotganlardan boshlaymiz. Kim arzon sotib qo'ydi deb o'ylaydi? Boshlaymiz shundan. Qancha? Sotib qo'ydim-da. Ha. Bir-birimizni eshitaylik. Raz-raz. Bir-birimizni eshitamiz, jimib turamiz. Men qo'l ko'tariladi, gapirmaysiz, men ko'rsataman, ey aytasiz. Qancha sotdingiz? 65 ming so'mga sotdi. Toting, toting, toting. 65 ming so'm kimga sotdingiz? Bo'ldi. Xo'p, siz turib turasiz. 65 ming so'mdan arzon olgan odam bormi? Qanchaga? 20 ming so'mga sotdim. Turinglar, siz turing, turing. 20 mingni arzon olganlar bormi? 5600 so'mga sotdim mana bular. 5000 oldim. So'mga? 5000 so'mga sotdingizmi? Bora og'ir ahvolda ekan, yordam beryapti. So'nga ya? So'ng. Voy voy. Bo'ldi. Davom etamiz. 65 ming so'mdan kim ko'proq sotdi? Qancha? 70 dollar. Kim ko'proq? 110 dollar. 700 dollardan ko'p sotganlar. Qancha? 7250 dollar. 7 mingdan ko'p sotganlar bor. Jimib turamiz. Stop, stop, stop. Cho'g'ini metraylik, o'tmas. Men davom etmayman, to tinchlanmagunizgacha. Bo'ldi. Oy.
Gapirgan. Gapirgan. 7250 dollarda kim ko'proq sotdi? Gapiring. 7,5 ming dollarga sotdingiz. Siz? Siz. 4 trillion so'mdan. Yani fantastik qovarsizlar ko'rdingizmi? Shuncha puli boradi O'zbekiston yurtimiga. Voy, sen yerga tushinglar, ey. Jim bo'lamiz yana. Boyagidek jim bo'lamiz. Xo'p. 7,5 ming dollardan ko'p sotganlar. Siz 19 ming dollar. Xo'p, yaxshi. Xo'p, nima qilamiz? 5 ming dollardan 10 ming dollargacha sotganlar qo'rqitasiz. Mana shu bo'ldi, yaxshi. 10 ming bilan 20 ming dollar orasida sotgan o'g'il ketaramiz. 20 ming bilan 50 ming dollar orasida sotgan o'g'il ketaramiz. Qoyil. 50 bilan 100 ming dollar orasida sotganlar. 100 ming dollardan baland sotganlar. Mana shular eshitsak bo'lar ekan. Qanchaga sotdingiz? 1 million 400 ming dollarga mi? 400 dollarga mi? 1 million 400 dollarga. Qoyil. Sizchi? 410 ming dollarga. Siz? 550 ming dollarga. Siz? Siz? 1 million dollarga. 10 dollar ama. Himmatiniz bana degan. Ya da kim var ya? 200 ming dollar. Yana kim qoldi so'ramagan? Nimani so'ramagan? 100 mingdan baland sotganlar. Qancha? 750 ming so'm. Dollar. Siz? 600 ming dollar ya. Mana shu yerda savol tug'iladi, menmi? Xo'p. Jim bo'ling. 1000 dollardan past sotganlar qo'l ko'taramiz. Past olganlar ham. Past sotganlar va past olganlar. Shuncha olamiz. Endi keyin savol. 1000 dollarni endi baland olganlar va sotganlar. Boyagilar ham qo'l ko'taradi. Men sizni ham bitta narsa qiziqtiryaptimi? Tovar bitta. Shu lagan. Men biri 6000, 5000, biri 5000 so'mga olgan. Biri 4 trillion dollar beradi. Kim aldı şunu? Sadık school diye biri var ya az gün. Kontrakt ödeyenle var idi. Hop. Özü bu simülasyon oyunda ne biz oynattık. Siz bilen. İçinizden ne mi öttü? Satış kıyın. Yani. Ha? Aha. Hop. Demek eshitamiz, qarang. Men katta ehtimol bilan javob berib aytaman. Ya'ni 1 million so'mgacha sotganlar, 50 dollar, 60, 70 dollarlar. Laganni egasi birinchi narxni aytib qo'ygan. Katta ehtimol bilan, to'g'ri aytibman. Hop. 1000 dollardan past sotganlar. Ya'ni 1000 dollardan past sotganlar. Bir qo'l ko'taramiz, sotganlar haqida. Katta ehtimol bu 60% dan ziyodi siz birinchi narx aytgansiz. Katta ehtimol, to'g'ri aytibmanmi yo'q? 1000 dollardan yuqori olganlar, olganlar qo'l ko'taramiz, 100 ming, 200 ming dollarga boyunchalar, turistlar. Katta ehtimol bilan siz narxni birinchi aytgansiz. Katta. Bu yerda masala umuman biz ko'rishimiz kerak bo'lgan hozir umuman nima uchun o'ynaydik va hozir nimani gaplashamiz? Narxni kim birinchi aytishi kerak? Savol boshqa javob. Narxni birinchi aytgan odam yutadimi yo yutqizadimi? Yutadi deganni qo'l ko'taramiz. Yutqizadi deganni qo'l ko'taramiz. Kim yutadi so'z beryapman. Hozir narxni birinchi aytganlar ham yutqizdi. Ham narxni birinchi aytganlar ham yutdi. Masala nima deb o'ylayapti va qanday xulosa chiqarishimiz kerak bu yerda? Hozir biz kartinani ochamiz yaxshilab. Men kimga qanaqa instruktaj berganimni hozir tushuntiraman sizga. Bu yoqda o'tirgan turistlarga biz shunday degandik. Turistlar qo'l ko'taramiz, qolganlar. Ana shu, qolganlar, tashqari chiqmaganlar, ha. Ularga aytilgan gapni endi aytaman. Eh, demang. Ularga shunday degandik. Ya'ni siz O'zbekistonga uchib ketyapsiz, aeroportga ketyapsiz va siz kolleksionersiz, ya'ni tarixiy narsalar yig'ish yaxshi ko'rasiz. Sizni kolleksiyangizda uyingizda 10 ta tovoq bor. Lekin siz butun umr bitta tovoqni izlab yurgansiz, ya'ni 11-tovoq.
Agar u 11-chi tovoq kelib qanday sizni qo'shiladigan bo'lsa, bu tovoqlar to'liq bo'ladi. Ya'ni 10 ta tovoqning umumiy narxi $400,000, lekin bittasi qo'shiladigan bo'lsa $1,000,000 chiqadi bu narx. Va siz bu tovoq butun umr izlab turibsiz va aeroportda birda ana ketayotgan paytingiz orzingizdagi tovoqni ko'tarib bitta odam kelib qoldi, olasizmi dedi. Va siz iloji boricha arzonroq narxga olsangiz yutasiz. Endi bu tomon tovoq degan rol ko'taramiz. Bular ketdik. Tovoqda egalarning holati qanaqa? Bular uyda shu qadar qiynalib, pul topolmagandan bolasi yig'lab turibdi, hatto bolasiga kashagan pul yo'qda, nan olish kerak. Ko'chaga chiqib, любой narsani sotib, hech bo'lmasa 50 ming so'm ishlab kelish kerak. Shu pastki yerto'laga tushdi, qarasa ota-bobosi olgan bitta lagan turibdi. Shuni bo'lsa ham sotdi deb ko'chaga chiqdi, sizni ko'rib qoldi. Turistsiz. Nima qilib bo'lsa ham sotish kerak edi. Sizga nima degan bilmadim, lekin siz o'sha narxga oldingiz. Vaziyat shunaqa edi. Endi agar hurmatli tovoq egalar, siz turistik kolleksioner ekanligini va 11-chi tovoqni butun umrdan beri qidirib yurganingizni bilganingizda qanaqa gaplashgan bo'lardingiz? Savol, ikkinchi savol. Nariga tomonga turistlar. Siz mana u laganni ko'tarib kelgan odam laganni L harfiga tushunmasligini va sizga kerakli ekanligini, tarixiy ekanligini, tilladan qilinganini, keyin bunga uyda rosa pul kerak bo'lib turgani, 50 ming bo'lsa ham ketadigan holatini bilib turganingizda siz u bilan qanday gaplashgan bo'lasiz? Endi bu yerda masalan savolki, narxni kim birinchi aytsa yutadi degan savolga javob quyidagicha bo'ladi. Narxni, vaziyatni kim yaxshi tushunib turgani holatida narigi tomonda to'lov qobiliyatini to'g'ri baholay olgan odam aytsa yutadi. Masalan, ko'chada shuni taksi to'xtatdingiz. Taksi to'xtadi, qatga ekan dedim, Chorsuga. Qancha berasan? Qancha deysiz? Qancha berasan? Qancha deysiz? U gumon qitiradi, bu lo'x. Masalan, 15 ming so'mlik joyga 30 ming so'm aytadi deb titiradi. Abu aytadi, iloji boricha kamroq narxga oz ko'nadi deb turib. Birinchi langar tashlagan odam yutadi doim. Tushunyapsizmi? Birinchi langar tashlagan odam yutadi. Agar u vaziyatni yaxshiroq tushunib turgan bo'lsa. Ma'lumoti ko'proq inson yutadi doim. Boya gapga qaytamiz. Knowledge is power. Ya'ni bilim bu kuchdir. Shuning uchun men boshida endi buni yarim soat oldin aytgan gapni aytmoqchiman. Muzokara olib bormoqchi bo'lgan insoningiz haqida qancha ko'p ma'lumot bilsangiz, shuncha siz yutasiz. Muzokara davomida o'zingiz bilmay turgan holatingizda narx aytib qo'ymang demoqchiman. Ya'ni narx birinchi aytish kerakmi yo'qmi degan savolga qanday javob beramiz? Agar shu obyekt haqida ham, subyekt haqida ham mukammal bilimga ega bo'lib, sizga ma'lumotlar yetarli bo'lsa, narxni birinchi aytish shart. Chunki aytgan narxingiz langar qayerga tashlansa, kema o'shani radiusidan nariyog'iga chiqib ketolmaydi. O'sha atrofda to'xtaydi qayerdadir. Ya'ni chiqdingiz, sizga taksis qancha ekan, qancha ekan deb turib, narx birinchi aytgan odam yetadi. Taksi 30 ming berasiz siz, taxminan 20 bilan 30 orasi hal bo'ladi. Siz yo 20 ming beraman deb boshlasangiz yoki sal pastroq narx aytsangiz, 15 ming desiz, 10 ming desiz, 10 bilan 20 ning orasi hal bo'ladi. Tushunyapsizmi? O'sha langarni birinchi kim tashish kerak ekan, bilgan odam. Mabodo bilmaydigan holatingizni narigi tomonga qo'yib berish kerak, hoj borchi. Qovun tushirib qo'ymaslik uchun. Shunaqa. Yoqdimi sizlarga? Umuman oilaviy yig'in bo'lib qolganda, qarindoshlar yig'ilib qolganda bekor narsalarda gaplashib yoki telefon tikilib o'tirgandan ko'ra mana shunaqa yaxshi jamoaviy o'yinlar bor. Jamoaviy o'yin deganda shu mafiyadan boshqa narsalar ham bor demoqchiman. Xo'p, davom etamiz. Vaqtimiz ichib oldi. Xo'p. Atributlar gapirdim, davom etamiz. Tugatamiz, davom etamiz. Yana. Xo'p, sizda doim A plan bilan B plan doim tayyor turish kerak. Har doim kelishuvga erishmasligingiz mumkin. Ba'zan kelishuvga erisha olmasangiz, undan uyog'iga shoshib qolmasligingiz kerak. Doim B plan sizda tayyor tursin. Nimani taklif qilasiz yoki qanday chiroyli xayrlashib chiqib ketasiz. Shuning uchun siz
yours and best ikkala situation game tayyor turing. Oldindan rejalashtirib oling. Kim avvaldan tayyorgarlik ko'rib tasavvur qilib, narigi tomonni nima desam ko'proq moyilligi oshadi, nima desam unga yoqmaydi, hamma tomonni narigi tomondan qarab gaplashib olgan yaxshi. Ya'ni muzokara paytida hamma ko'pchilik qiladigan xato bu o'zining manfaatini oldinga surib, o'z tomonidan rakursdan qarashdi. Lekin bu yerda yutadigan odam narigi tomonda masalaga qaray oladigan odam yutadi. Tushundingiz? 2015 yilmidi? Ha, diplomatiya bitirgan paytimiz 5 yillik o'qishuv. Bir vazirlikka ishga joylashish uchun suhbatga borgandik. Shunda men borguncha o'zimcha o'yladim. Ha, diplomatiya bitirgan bitta mishqi kelyapti. Kelatda uni bilaman, buni bilaman deb maqtanadi. Vaholanki praktik bilim vazirlikda ishlab yurgan odam masalan 1 yilda siz 5 yildagi nazariy bilimdan ko'proq narsaga ega bo'lasiz. Nima desam uni asabini o'ylayman, nima desam unga yoqadi, nima desam ishlash, ya'ni ishga olishlari ehtimoli baland bo'ladi. Ya'ni biz paytlari bo'sh o'rinlar degan narsa kam bo'lardi. Vazirliklarda bo'shasa bitta, ikkita bo'sh ish o'rni bo'lardi. Lekin diplomatiyani 210 ta bola bitiradi. Tushunyapsizmi? Ya'ni jiddiy suhbat edi. Men oldindan tayyorgarlik ko'rmaganman. Ya'ni narigi tomondan o'zimga qarab bolani nima uchun ishga olgan bo'lardim men. Agar kibri bo'lmasa, ya'ni ishchanlik, har qanday ishni qilib keta oladigan darajada ko'z yonib turadigan, bilmasligini tan olsa-yu, lekin o'rganuvchanlik qobiliyatini bildirsa, ochiq yuz bo'lsa, tabassum qilib yuradigan bo'lsa va umuman hurmat, odobi, xulqi joyida bo'ladigan bo'lsa va tillarni yaxshi biladigan bo'lsa, iqtisoddan boshlanish fundamental bilimlarni yaxshi biladigan bo'lsa, bo'ldi ishga olaman ekan deb o'zim narigi tomondan turib portret chizganman. Ya'ni kim haqliroq degan. Va o'shanga chiroyli tayyorgarlik ko'rib borganmiz va suhbatni juda go'zal bitganmiz. Keyin dokumentlar topshirayotgan paytimiz Abdulkadir, "Voy, sizni propiskangiz yo'qmi?" deb Toshkentda. "Yo'q" desam, "Unda sizga ishim yo'q" deb qaytarib olgan. U paytlari propiska hal qilardi, ishga kirish kirmasangiz. Xudoga shukr, hozir chaqirishsa bormaymiz. Davom etamiz. O'z vazirlik yo'g'onib ketdi. Bo'ldi. Muzokara jarayoni. Xo'p, bitta oddiy masala, delegatsiya keldimi chet eldan? Sizga savol. Mana prezidentlar keladi-ku. Shos bo'ldi kecha yaqinda. Mashinalarda bayroq tiqilgan bo'ladi. Sizga oddiy savol. Kimni bayroq qaysi tarafda turadi? Mehmonni bayroq qaysi tarafda turadi? Mana, mana mashin endi gapiravering. Qaysi tarafda turadi? Mana men roldaman. Roldaman, ko'rinib turgan payt qaysi tarafda turish kerak? Mana ikkita bayroq turibdi ekan, qarasiz, to'xtang. Ha. Ikkita bayroq turibdi ekan. Shu bayroqdan gaplashamiz. Prezidium nima degani edi? Prezidium. Prezidium nima degani? Qarang. Delegatsiyalar kelgan paytda yoki umumiy katta-katta yig'ilishlar, mitinglar bo'lgan paytda bu yoqda auditoriya o'tiradi. Bu tomonda manaqa stol va o'tiradigan odamlar mana shu sohani prezidium deb ataladi. Hali prezident gapirgan paytda oldiga juda chiroyli gullar taxlab qo'yishadi. Yonida boshqa bir prezident yoki biror bir yuqori darajadagi mehmon kelgan paytda, ya'ni auditoriya qarab turadigan sohani prezidium deb ataladi. Va agar tasavvur qiling, mana Koreyaning prezidenti keldi misol uchun. Koreyaning prezidenti keldi va siz joy taxlashingiz kerak. Muzokaralarga tayyorgarlikka ham inshaalloh yuqori o'rinda nasib qilsa sizlar tayyorgarlik ko'rasiz. Kimni bayroq qaysi tarafda turadi? Ikkita bayroqdan aytsizlar, iltimos. Shu ikkita bayroqdan Koreyaning prezidenti qaysi tarafda turadi? Koreyaning bayrog'i yo'l o'tiradi degan o'rga o'tiramiz.
Bayrağı oturadiganlar qo'l ko'taramiz. Ya'ni prezident kelib turib bayroq turgan tomonga o'tiradi-da, to'g'rimi? Bo'ldi. Mana shu chap tomonda turadiganlar, o'ng tomonda turadiganlar qo'l ko'taradi. Qarshi chap qo'yadi mashinada. Ya'ni mehmon tomon doim mezbonning o'ng tomonida o'tirish kerak. Prezidentda doim bayroq bu tarafda turadi, prezident kelsa bu tomoniga o'tiradi, mehmon xo'jayin bu tomonga o'tiradi. Xo'p, aligunda ham nima, mashinalarda ham mabodo chet elga borib qolsangiz prezident prezidentskiy mashina ketyapti yoki katta delegatsiyadan mashina ketyapti, ikkita bayroq turibdi. Bilingki, mashinaning chap tarafida turgan mezbon, o'ng tarafida turgan mehmon. Tushun. Ya'ni bu yerda prezident bo'ladigan bo'lsa, o'rtada pressa bo'ladi, delegatsiya. Old tomon bu yoqda Koreyan delegatsiyasi, bu yoq O'zbekiston delegatsiyasi, eng oxirida kamerachilar yana bitta pressa o'tirgan bo'ladi. Xo'p. Davlat davom etaveramiz muzokara. Ular gaplashdik. Xo'p. Rasmiy kelishuv shartnomani imzolash. Bir narsa aytaman deb hozir xayolimga ko'tarilib ketib qoldi. Shuni esga oling. Chunki kerak narsa edi. Xo'p, davom etamiz. Biznes muzokaralarga qaytamiz. Davlat o'rindagi. Rang. Rang nima edi? Rang daraja degani. Ya'ni muzokara olib borishda ham diplomatik protokol etiketda ham tenglik prinsipi bor. Tenglik prinsipi ko'chan tilida o'zchasiga aytganda nima edi? Какой привет, такой ответ nima edi? Qanday muomala qilinsa, xuddi shunaqa teng muomala qilinadi. Ya'ni mabodo O'zbekiston prezidenti biror bir joyga tashrif bilan, bu davlat tashrifidir yoki ish tashrifidir yoki amaliydir yoki встреч безгалстуков. Diplomatik protokol etiket mavzusida bir alohida inshaalloh dars o'tamiz. Hozirdan bir ikki og'iz aytib ketay. Boshqa bir davlatga bordi va u joyda kimlar kutib olishi mumkin? Agar prezidentni o'zi kutib oladigan bo'lsa, bu juda ham yuksak darajadagi kutib olish bo'ladi. Bosh vazir kutib olsa ham xuddi shunaqa, chunki bosh vazir bu hukumat rahbari. Prezident davlat rahbari bo'ladigan bo'lsa, bosh vazir bu hukumat rahbari bo'ladi ko'p davlatlarda. Va agar oddiy vazir boshqa bir vazirlar yoki biror bir tashqi ishlar vazirini mas'ul odam kutib olinadigan bo'lsa, narigi tomon jihatdan bu davlatga nisbatan unchalik yuqori ehtirom ko'rsatilmaganidan dalolat beradi. Tushunasizmi? Ya'ni masalan, shosta ba'zi birlar gapirdi. Mana prezident nimaga bizni prezidentimiz kutib olmadi deb. Chunki bizni prezidentimiz borganda ham u prezident kutib olmagan edi. Tushunasizmi? Keyin tenglik prinsipi bor. Shavkat Miromonovich Rossiyaga tashrif buyurganlaridan uchtasini aytayotganda chalkashib ketishdi. Va bu xato, ya'ni prezidentni ism familiyasini sharafini noto'g'ri o'qish bu juda ham katta xato. Ataylab qilinadimi, bexosdan qilinadimi, bu juda ham yomon narsa. Ya'ni ayni e'tirof etuvchi xato qilish mumkin emas edi. Va u davlat prezidenti kelganda ham biziklar ataydan xato o'qishdi. Siz bu yerda o'tirasiz, shu bitta o'chsani ham xato qiling, beparasa deb o'qib o'tirasiz, ko'rgan paytingiz kommentariya bildirib o'tirasiz. Vaholanki, masalan, mohiyatimdan boshqa joyda. Ya'ni qayerda qanaqa muomala qilingan bo'lsa, bu davlat katta, bu davlat kichkina deymi? Tenglik prinsipi bor, xuddi shunaqa muomala qilinadi. Tushunasizmi? Davlat tashriflari, ishi, amaliy tashriflar, diplomatik protokol etiket agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, keyingi biz oydagi haligi asosiy ko'radigan masalamiz, darsimizni o'shanga o'tkazib yuboramiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Xo'p. Savol, meni muzokara olib boryapsiz. Tarjimon qaysi tarafda o'tirish kerak? Menga tarjimon kerakmi? Oddiy biznes muzokara. O'ng tomonda o'tiradi degan qo'l ko'taradi. Chap tomonda o'tiradi degan qo'l ko'taradi. O'ng tomonda deganlar chap tomonga qarsak chaladi dedi. Xo'p. Har doim delegatsiya joylashgan paytda yoki muzokara joylashgan paytingiz bu yoqda o'tirgan delegatsiya rahbaridan keyin undan keyingi rangda turadigan, daraja turadigan va u yo'qligida gapirishga haqqi bor odam o'ng tomonda o'tiradi. Shundan keyin rangga qarab bo'lib ketadi. Ya'ni bu tomonda buni o'rinbosari bo'lsa, bu yoqda
mehmon delegatsiya rahbarini o'rinbosar bo'taman. Undan keyin chapga 10 ga rokirovka o'tib ketaveradi. Uni chiroyli ko'rsatamiz, lekin agar tarjimon kerak bo'ladigan bo'lsa, chap tomonda sal orqaroqda o'tiradi. Chap tomonda orqaroqda o'tirib sizga tarjima qilib berib turadi. Va tarjimon juda ham mahoratli, kuchli tarjimon bo'lishi shart. Sababi bitta so'zni deb urushib ketgan holatlari bo'lgan. Yaxshigina katta zarar ko'rib, umumiy muzokara tantiyib kelishuvga erishmay qolgan paytlar ko'p bo'lgan. Xo'p, muzokaraga qaytamiz yana. Ya'ni umumiy soha deganim common things degan narsa, ya'ni siz bilan uni umumiy narsalarni bir gaplashib olish kerak, ya'ni hozirgi siz bilan menga qiziq narsa realni barsami deb boshlaysiz. Real desa men ham real, barsa desa men ham barsa. Real chiroq qo'lga taramiz. Ne futbolga qiziqmayman. Xo'p, faol tinglash rejimi nima degan? Doim muzokara olib borayotgan paytingiz, agar birga bir muzokara tet a tet deydi, kiravering, qizlar bu yoqda joy bor. Agar mobodo kirsa, kirmasa eshikni yopib qo'ying, aroq bermasin. Nima? Ko'z. Eye contact. Doim narigi tomonni ikkala ko'ziga diqqat bilan qarab eshitib turish harakat qiling. Agar ko'ziga qarashga yotsangiz, nima qilish kerak? Ikkita ko'zining o'rtasi qoshiga qarash kerak, qoshning o'rtasiga. Ya'ni o'shanda ko'ziga qarayotgandek bo'lasiz. Tushunarli. Va diqqat bilan, iltimos, diqqat bilan eshitib javob bering. Ya'ni telefoningizni o'ynab o'tirishingiz yoki partani stol ustiga qo'yib qo'yishingiz bu juda xunuk holat. Telefoningizni ochib, payot rejimga qo'yib yoki o'chirib qo'yib, diqqat bilan eshitib, diqqatni gaplashing. Mobodo telefoningizga kerak bo'ladigan narsa bo'lsa, iloji boricha kompyuterga olib oling. Prezentatsiyani kompyuterda ko'rsatgan sal biroz jiddiyroq ko'rinadi telefonda ko'rsatganga nisbatan. Davom etamiz. Xo'p. Xo'p. Shartnomani ko'rib chiqish. Shartnoma mana umuman muzokara qilinayotgan paytda oldindan shartnoma shablonlari tayyor bo'ladi. Faqat yerda tsifralar kelishiladi, xolos. Ya'ni joyda haligi narxi, umumiy summasi kelishib, oxirida qo'l qo'yiladigan tayyor shartnoma bo'ladi. Ya'ni kimdir yarmarkalarda kelajakda qatnashadi, katta-katta vizitkalarda, ko'rgazmalarda qatnashib, siz kompaniyangiz nomidan imzo chekib qo'l qo'yib kelasiz. Alohida shartnomani chiqarib olib kelib tayyorligi joyida tayyorlamaysiz, u oldindan tayyorlangan bo'ladi. Shunchaki siz narxga kelishingiz kerak, xolos. Uslovya postavki deydi. Ularni hali o'tamiz inshaalloh. Kimga agar tashqi savdo munosabatlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, ularga gaplashamiz. Ya'ni ayrim portgacha yetkazib borish, yuzgacha yetkazib borish, chegaradan olib ketish, shunaqa narsa, SIP, DAP degan narsalar bor. Terms, International Commercial Terms degan. Har 10 yilda yangilanadi, oxirgisi 2020-yilda yangilandi. Mana shularga kelishiladi, SIPdagi gaplashasmi, DAPdami, narx kelishiladi, umumiy summa kelishiladi va force major holatlarga nimadir o'zgartirish mumkin. Shartnoma avvalda shablon tayyor bo'ladi. Bu yerda ko'rib chiqing degani. Kimdir hayotda real bir shartnomani olib ko'rganmi qo'lidan? Sodiq skulda bormi haligi? Bir tomondan falonchi qavs ichida o'quvchi, ikkinchi tomondan falonchi sodiq skul. Shunaqa joy bormi-da? Yaponlarda bir voqea bo'lgan. Juda katta kema bo'lgan, haqiqatda katta temirdan yasalgan kema va uni bo'yash tenderga qo'yilgan. Bo'yash kerak kema. Mana masalan bo'yoq nima ham bo'lar deysiz, lekin ba'zi bir joylarda bo'yog'ini o'zi necha deb tondada. U kemani bo'yashga tenderda narxni rosa tushirishgan, keyin oxiri bittasi shunoq kirib, ikki barobar tushirib tashlaganda va hech kim unga turib bera olmagan. Qizar sekin orqaga o'tib olasizlar, yoki oldin o'tkazsizlar, mayli, noqro joy yo'q. Turmang, yo'q issiq joyda, qiynalib ketasiz. Keyin kelmay o'zim noyobona kelishtirib bolalar diqqat jalb turamiz. Xo'p, nima bo'ldi masalan? Teng ikki barobar narxni kesib tashlagan, bitta tenderdan g'olib bo'lgan, hamma shokda, bu bo'lishi mumkin emas, bu narx hech kim qilib bermaydi. Keyin endi shov-shuv bo'lib, o'sha kema butun diqqat markazida turibdi va topshirish kuniga boshqalar ham kelgan va kemani egalari kelgan. Kelib turib, kemani qarasa bir tomoni bo'yalgan, ikkinchi tomoni bo'yalmaganda. Keyin so'ragan, ikkinchi tomon kim bu edi desa, hali bo'yab beradiganlar, sizlar bo'yasizlar degan. Nimaga?
desa shartnomada shu yozib qo'yibsiz. From the one side falon kompaniya. From the other side deyapti. Sizlar yozibsiz. Ya'ni shunaqa xitri yo'llar bilan qalbingizga kirib borish mumkin. Bilmay qolasiz. Ya'ni shartnomada mayda-mayda yozuvlar bilan manyovr qilib, duh smislini slava deydi. İki xil ma'noni bildiradigan so'zlar bo'lsin, lojvoj ishtirok etmasi kerak. Shunaqa har xil o'yinlarga yoki ayniqsa mayda yozuv bilan yozib qo'ygan narsalarga bo'lib ham GM bilan shartnoma qilayotganda yaxshi e'tibor qilsang kerak. Ko'rish kerak, kidirib ketishadi. GM emas, odamlar kelib ketishadi, to'g'rimi? Nimaga GM desa? Xo'p. To'g'ri tamiz. GM desa UzAuto Motors hech o'ziga olmasin. GM ketgan ancha bo'ldi. Hozir UzAuto Motors qarayapti. Raisiz o'ynab o'tirmaydi unaqa. O'tkizavering yana. Vaqtimiz yo'q hammasini gaplashishga. Oxir. Xo'p. Oxir. Oldinga. Next bo'l to'xtaymiz. Xo'p, shartnomani ko'rib chiqish. Bu yerda shartnomani ko'rib chiqsang, keyin yakuniy muhokama nima degani? Bu siz unutmang, rasmiy doiradagi muzokaralarda siz bir o'zingiz qatnashmaysiz. Yoningizda iqtisodiy maslahatchi va yurist bo'lishi shart. Umumiy kelishilgan kelishuvda bir muhokama qo'yib olib, har doim muzokara paytida sirasi kelishuvga erishib, xo'p deb ketmang, doim harakat qiling, hozir o'ylab ko'rib, shoshilmang. Batafsil javobini aytaman deb, ya'ni bitta muhokamaga qo'yib olib, boshqalarning fikrini bilgandan keyin rasmiy kelishuv bo'ladi. Rasmiy kelishuv bu kontrakt imzolanishi. Kontrakt imzolandi degani siz shu narsani bajarishga mas'ulsiz degani. Kontraktdagi narsalar. Har bir kechiktirilgan kun, har bir buzilgan narsaga siz ham qonuniy ham pul jihatdan javob berishingiz kerak. To'g'ri aytamiz. Masaj uchun bo'ladi. Flexible bo'lish kerak. Dunyodagi eng kuchli narsalardan biri suv. Chunki har qanaqa formaga kirib ketaveradi. Ya'ni rangi yo'q, ta'mi yo'q, lekin ideal formaga kiradi. Paklashga asosiy paklashgan formadan mana grafinga asosiy grafin formasiga kirib ketadi. Siz shunaq masaj uchun bo'ling. Oyoq tirab tura olmaysiz hech qachon. Ya'ni iloji boricha kompromiss qilishga harakat qiling. Nariga tomon yurmaydigan bo'lsa siz yurishingiz kerak. Win-win qilish kerak. Endi men bu narsalar gapirilaverib chaynalgan hisobiga aytib o'tirmadim, ali win-lose, win-win degan narsalar. Lekin ikki tomon ham iloji boricha win-win qilishga harakat qilish kerak. Muzokara doim bitta narsadan eslang. Ko'p va'da bermang hech qachon. Gapirayotganda inson juda ko'p narsa va'da berishi mumkin. Hech qachon ko'p va'da bermang. Chunki ko'p va'da bersangiz, odam mana shuncha narsa kutadi, lekin reallikda kichkinaroq narsa bersangiz, hech qachon sizdan rozi bo'lmaydi. Siz iloji boricha kamroq va'da berishga harakat qiling, lekin ko'proq narsa bering hayotda. Ya'ni ajizdaniya and va realness degan narsa bor, o'sha kutuv va reallik. Odamlarda kutuvi sizda real holatingizni ko'payib ketmas hech qachon. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, boshidan ko'p va'da berib olmang. Inshaalloh harakat qilamiz deng. Ya'ni siz so'ragan narsalar hozir bizda sharoitimizda ehtimol bo'lmas, lekin shunga bo'lishga harakat qilamiz. Biz juda ko'p pand yeganmiz, juda ko'p shu narsadan o'tdik va shu yil yuksalish maktablarini ochayotgan paytimiz ota-onalar kelib so'radi. Nimalarni so'rashdi? Bu narsani, bu narsani so'radi. Nimaga yuksalishga berishim kerak? Ya'ni nimalar va'da qilasiz deb ko'p so'rashdi. Keyin men aytdim, realmente men hech narsa va'da qilmayman dedim. Lekin biz shunchaki bolangizni chiroyli o'qitamiz, inshaalloh natijasini ko'raverasiz. Tushunyapsizmi? Va'dani ko'p bermang hech qachon. Davom etamiz. Qayta aloqaga qayting, qayta aloqani ishlating. Ya'ni ko'pchilik haligi eshagim suvdan o'tguncha deb turib ishlaydi-da. Ya'ni sizni masalangiz hal bo'ldimi, narigi tomon unutib yormang yoki ish endi boshlanayotgan bo'lsa, tembol unutib yormaslik kerak. Shartnomani imzolab ketganingizdan keyin kechqurun yoki ertasi kuni juda ham chiroyli bir tashakkur izhor qilib SMS yozib qo'yish yaxshi. Ya'ni kecha yoki bugun juda ham mazmunli uchrashuv bo'ldi. Vaqt ajratganingiz uchun tashakkur deb turib, chiroyli komplement qo'ysa yaxshi. Davom etamiz. O'tkazamiz bu shart emas. Buni ham o'tkazamiz. Umuman, boyagi tashqi ko'rinish haqida. Kaliforniya universitetida o'tkazilgan tajriba bu. Ya'ni insonlarni
nimasiga ko'proq e'tibor berishadi? 55% insonlarning tashqi ko'rinishiga e'tibor qilishadi. Ya'ni sizni nima deyotganingiz emas, birinchi taassurotingiz, ya'ni qanday ko'rinishda ekanligingiz muhim. 37% jarayon hal qiladi va bu jarayon plus gestikulyatsiya bo'lishi mumkin. Ay kontakt bo'lishi mumkin. Sizning mahoratingiz, ya'ni muzokara olib borishdagi ko'nikmalaringiz 8%gina mazmunga e'tibor beradi, ya'ni nima deyotganingizga. O'shaning uchun bu yerda hammasi ideal o'tishi uchun siz nazorat qilib turishingiz kerak. Ya'ni agar biznes lunch bo'ladigan bo'lsa, piyolasida choy tugab qoldimi, sirasi zametka qilib borib choyini to'ldirib quyib berishingiz, biror narsa kerak bo'lyaptimi, bu farosat narsasi, orttiriladigan narsa emas, xudo bermasa qiyin. Lekin Alloh taolodan men har doim aytaman shogirdlarimga, xudodan ko'p-ko'p farosat so'ranglar deb, sizlarga ko'p kerak bo'ladi deyman. Bizga ham so'ranglar deb, o'zini noqulay his qilmaslik uchun qo'shib qo'yaman. Xullas, farosat so'rash kerak. Ya'ni ayni siz faqatgina o'zingizni natijangiz bo'lishini bu yerda kontrol qilishingiz emas, butun boshqa vaziyat kontrol qilib turishingiz kerak. Hatto o'sha quyosh uni ko'ziga tushib turadimi yoki yo'qmi, qaysi tarafda o'tiradi, qaysi tarafdan yorug' tushadi, har bir detal, mayda detallargacha hozir bo'lishingiz kerak. Chunki bu narsalar oddiy kichkina qilingan xato ham umumiy shuncha gapirib kelayotgan gaplar yo muzokarani chippaga chiqarib yuborishi mumkin. Ko'rdingiz? Xo'p, beramiz. Ko'p hissiyotlarga berilmang. Muzokara paytida boyagi eng yutqizganlar va yutganlarga taalluqli bu. Eng baland olganlar, million dollarga sotib olganlar bor-ku, sotganlar ham bor. Sotib olganlar nima dedi? Men shu qiziq. Million dollarga ikkita sotgan, 1 million dollar berdi bor edi, qani 1 million dollar. Siz sotdingiz? Sotib olgan odam nima dedi? Ha? Bo'lt ana gide, mana shu gap kerak edi menga. Ya'ni siz olib kelib qo'ymadingiz, u o'zi sotib qo'ydi. Ya'ni ichki hissiyotini izhor qilib qo'ydiki, menda kolleksiyamda bundan boshqalari ham bor edi deb turib aytib qo'ygani buni eng katta xatosi bo'lgan. Ya'ni agar muzokarani narigi tomondagi odam sizga bu muzokarani natijasi qanchalik muhim ekanligi va siz qanchalik to'piket qilib qolganingiz, qiyin ahvolda turganingiz bilsa, bilib qolsa aniqrog'i, burningizdan shunday ip o'tkazib olib xohlagan tomonga tortadi. Shuning uchun muzokarada iloji boricha emotsiyaga berilmaslikka harakat qiling. Bosiq bo'ling, muloyim bo'ling. Sekin-astalik bilan shoshilmasdan qaror qabul qiling. Eng arzon sotganlar. Nimaga arzon sotib qo'ydilaringiz? Siz sotib olgansiz. Nima deb, nima dedi? Xo'p. Eng arzon sotganlarda katta ehtimol bilan lagan sotayotgan odam pul unga naqadar zarur ekanligini bildirib qo'ygan. To'g'ri aytibman? Ya'ni qanchalik qiyin ahvoldaligini, ya'ni nari tomonda rahmini keltirish evaziga ko'proq pul olmoqchi bo'lgan, vaholanki uni zarariga ishlagan. Zarariga ishlagan. Xuddi shu masala bu yerda. Hissiyotlaringizni bildirib qo'ymasligingiz kerak. Ehtiyojlaringizni bildirib qo'ymasligingiz kerak. Xo'p, davom etamiz, bular shart emas. Bu yerdan gaplarga aniqlik kiritish kerak. To'shni kelishib oling. Hozir ozgina sherikchilik haqida gapiraman. Sherikchilikda siz boshida betni qalin qilib, "A buni men do'stimki, a buni men yaqinimki, bu meni ustozimki yo falonchiku" deb turin. Ishonib qolmang. Ishonch doim bo'lishi kerak. Alhamdulillah biz bir-birimizga ishonamiz. Lekin biznesda raqam aytadi-da, bo'ladigan gapdi. Boshidan kelish kerak har bir narsani. Kim nima ish qiladi, kim nechi foizga sherik, hamma narsani boshidan siz kelishib olish kerak. Uzr, mikrofon ishlamay qoldi. Sherikchilik kelganda mikrofonim shoshib qoladi. O'sha boshida betingizni ozgina qalin qilib akangiz bilan qilyapsiz biznesni, boshqasi ukangiz bilan, singlingiz bilan, qudangiz bilanmi, kim bilan qilgan taqdirda ham konkret sifralarda kelishib olinadi. Bu sal qiyin bo'lishi mumkin, noqulay bo'lishi mumkin sizga, erishilishi mumkin, lekin kelajakda yuz ko'rmas bo'lib ketganda ming marta yaxshiroq. Shuning uchun bu narsaga diqqatli bo'ling. Biz birovlarni hech qachon muhokama qilmaymiz, lekin o'zim tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkin. Sherikchilik masalasida
Men ikkita odam yoki uchta odam yoki 100 ta odam birlashadigan farqi yo'q. Birlashgan paytda undan keyingi sherik Alloh taolo bo'ladi. Bu yerda bitta nozik nuqta bor. Bitta odamning fikri amalda emas. Fikran o'sha aynishdan aynigan paytdan boshlab baraka qochadi va Alloh taolamiz keyingi sherik shayton bo'lib bizda. Shuning uchun biz muzokarada aniq konkret yozma, demak, kelishuvga erishib qo'yishimiz kerak ekan. Bu narsaga siz mahkam turing. Xo'p, bu yerda yana nima qo'yishni? Reputatsiyani saqlang. Obro'yingizni saqlang, past ketmang degan. Past ketvormang degan. Bizga ustozlarimiz aytardi, savdolash yaxshi, lekin mayda pulga o'tib savdolashmanglar deyshadi. Himmatlaringizni tushirib qo'yasizlar deb aytgan ustozlarimiz. Odam himmat tushib ketadi. Bir so'nga medalashmas kerak. Tushunasizmi? Himmatingiz baland qiling doim. Xo'p. Haligina gap bor edi Warren Buffettda. Ishlasang qimmatga ishla yoki tekinga ishla, lekin hech qachon arzonga ishlama deydi. Shu yaxshi gap aytgan lekin. Xo'p. Hasan Hoca akam o'rgangan eng yaxshi gapim. O'xshamasa kayfiyatda aloqaling. Bu men yozgan gap. Tagidagi Hasan Hoca akam zo'r gap aytadi. Yo yaxshi bo'ladi, yo yaxshilikka bo'ladi. Hayotda hamma ham siz bilan umringiz oxirigacha birga bo'lavermaydi. Masalan, men yonimda necha yildan beri yurgan shogirdlarim, ustoz siz tay kallam qo'ymasam oyog'imni qo'yaman deganlar hozir yo'q. Va men buni take it easy deydi, to'g'ri qabul qilaman. Ya'ni hammaning o'zining yo'li bo'ladi. Ya'ni umringiz oxirigacha siz bilan birga borish mumkin bo'lgan odam shu o'zi. Ota-onangiz, ayolingiz, yaqinlaringiz bo'ladi-da. Undan u yog'iga o'ta ham yuqori baho berib, o'ta qattiq ishonib borish ham yaxshi emas. Ishonmaslik bu yomon narsa, lekin ishonuvchanlik ham yaxshi emas demoqchiman. Doim juda go'zal haligi muomalani, go'zal masofani saqlagan yaxshi. Bu foydadan xolmas. Xo'p. Davom etamiz. Yey ishlab ketdi qarang. Следующий. Next. Qana. Yo'q, o'rnagan agar. O, anagide. Mana buni gaplashamiz hozir. Mana bitta. Birinchisi ishlatamiz. Shu vaqtimiz kam. Asr bo'ldi shekilli. Necha minut qoldi shomga? Shomga 20 minut ko'p qoldi. Men tugataman, shuni asr o'qib kelmasam bo'lmaydi. Davom etaveramiz keyin. Tugataymi o'sha? Yo'q. Men bugun hech qanaqa kechga to'y olmaganman-da, o'shanga. Ready player 1 degan kino kim ko'rgan? Qo'l ko'taramiz. Ready player 1. Birinchi o'yinga tayyor degan kino. Hop, bu kinoni yozib qo'yasizlar, ko'rasizlar. Marketing 5.0 degan dars o'tayotgan paytimiz kerak bo'ladi. Men ko'r, uyga qaysi zo'rda biz darsimizlar. Yo, kino ko'rasiz, yo kitob o'qiysiz. Mazam. Hop. Ready player 1. Son zeyni o'qib chiqqan bo'lishi kerak bir oydan keyin. Va son zeyni boya kitobni o'qib chiqqan bo'lishi kerak. Yana qaysi kitobni aytdim? Ha, o'shani. U ixtiyori, u o'zingiz uchun. Garot ixtiyori. O'z uchun o'qib qo'yaring, foydali bo'ladi. Men so'ramayman uni. Xo'p. Ya, shartmas. Savol. Reklama 5 sekundda siz qanaqa butun boshqa kompaniyangiz missiyasi, filosofiyasi, mahsulot haqida ma'lumot berishingiz mumkin. Imkonsiz-da? Eng kerakli va qo'ng'iroq qilishga majburlaydigan nimadir qo'yib berasiz. 5 sekund ichida, 10 sekund ichida. Tushunyapsizmi? Reklama masalasiga hozir to'xtalmaymiz, lekin u umumiy mana shu mahsulotingiz 100% bo'ladigan bo'lsak, reklamadagi ta'sirot nechta bo'ladi? Nariga olindi. 5 sekundda ko'rgan narsangizni ta'mini shunchalik ta'sirotdan ko'ryapti. Sizga demo qilyapti. Va shuncha narsani narxini aytishingiz talab qilyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Undagi tasavvur, ya'ni sizni ko'rsangiz haqida tasavvur shu qadar kichkinaki, siz olmay shuncha narsani narx aytadigan bo'lsangiz, ha, o'ylab ko'raman. Tushunib. Telefon qilamiz, telefon qilyapti. Sen telefon qilaman, o'ylab ko'raman. O'zingiz nima maqsadda so'rayapsiz? Qulading. Men qaynoq. Mana tasavvurni sal kengaytirish kerak. Ya'ni siz
Nafa da çırayı play. Xasa qilishingiz kerak. Mahsulot haqida gapirishingiz uchun. Eng yaxshi himoya bu hujum. Ya'ni muzokara ilmida savol bergan odam yutadi doim. Javob berayotgan yutqizayotgan bo'ladi. Bu yerda savol berish kerak. SAT degan kurslaring bor ekan. Narxi nech bo'l? Savol berasiz. Kim o'qimoqchi? Sizmi yoki farzandingizmi yoki biror bir yaqiningizmi, ukangiz, akangiz? Ya'ni shu ma'noda o'qimoqchi bo'lgan inson kim? Ya'ni ism sharif yozib olishim uchun aytsangiz yaxshi bo'lar. Xo'p. O'g'lim o'qimoqchi. Lekin unda ichida hali narx qancha degan savol turibdi. SAT avval o'qiganmi yoki yo'q? Yo'q, o'qimagan. Ingliz tili darajasi qanaqa? Pre-intermediate. Yaxshi. SAT o'qishdan asosiy maqsad nima? O'g'lim mana Wharton degan universitet bor ekan, o'shanga kirmoqchi. Ha, demak, kamida 1400 olish kerak ekan. Deb qo'yasan. Tushunasizmi, tushunmaysizmi? O'qishdan. Men tushunmayman shu SAT degan narsa. Biz davrimiz SAT degan narsa modada emas edi. TOEFL tugab, endi IELTS boshlanayotgan joylar edi. 1400 notor etmadimi? Shu normalmi? 8.5 deganda IELTS taxminan shunga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Ha, 1400 olish kerak ekan. Buning uchun agar pre-intermediate leveldan boshlasa yaxshigina mehnat talab qilinadi. Bir kursimiz haqida ma'lumot qayerdan oldingiz? Facebookda reklamalar chiqib qoldi. Na. Unda agar hozir ruxsat bersangiz, sizga 35 sekund ichida biz kursimiz haqida ma'lumot berib chiqamiz. Vaqtingiz bormi? Ha, bor, bemalol. 35 sekund nima bu? 35 sekund tarlab tashlaysiz. Bizning SAT kurslarimiz o'rtacha 1 yildan 3 yilga mo'ljallangan eng professional ustozlar dars beradi. Hindistondan Mukesh, keyin Xitoydan Jinping degan odam olib kelganlar, hammasi 1480 olgan. Bizning rezultatlarimiz hozirgacha 1400 necha ham olgan deysiz? Bizda o'qigan, falonchi bizda o'qigan 1580 olgan. 80. Ha bo'ldi, o'rtasi 60. Shular ko'rganmiz osmonday bolalarda. Har doim siz bu tomondan ha degan javob oladigan savollar berishingiz kerak. Qanaqaligi Muhammadga sodiq bo'l yoki Muhammad sodiq bo'l degan. Ha ha ko'rganmiz. Shu bolani biz o'qitganmiz. Ketyapti. Ya'ni yolg'on ishlatmaysiz. Chiroyli endi men hozir improvizatsiya qilyapman. Ya'ni chiqargan natijalaringiz o'zlaringiz maqtamang. Asosiy tizim. Ya'ni hozir pre-intermediate leveldan boshlasa, farzandingiz kelsa, avvalo ingliz tilini ustasi mukammallashtirib, parallel fundamental bilimlar berib, har doim dars qilib turadigan bo'lsa, muntazam dars qoldirmaydigan bo'lsa, inshaalloh biz 1.5 yil yoki 2 yilda javob beramiz. Bolangiz o'sha Wharton'ga kiradigan natija qilishga tayyor bo'ladi. Va shu paytda biz bolangiz o'z portfolio qilish kerak bo'ladi, unga ham yordam beramiz. Endi men hozir cho'zib aytdim, lekin 35 sekundga sig'dirsa bo'ladi bu narsani. Aytdingizmi? Aytyapsiz. Haligi mukeshlarni eshitgan paytda kim tasavvur kattaroq? Yeniga bo'yiga, yeniga bo'yiga kattaroq. Ular kerak bo'lsa. Kim bejara qo'rqib so'raydi, o'z narxini hech bilmaydi. Yo'q, so'ramaydi ham. Tushunasizmi? Birinchi telefon muloqotida ko'p sotishga e'tibor qilmang. Sotuv qilishga. Shunchaki uchrashuv belgilash, ya'ni yuzma-yuz ko'rish, ya'ni muzokarani keyingi raundiga o'tishga diqqat qaratish kerak. Agar siz masalan Olex'ga qo'yib ventilyator sotmayotgan bo'lsangiz, ya'ni bunaqa long term narsa bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, bunda iloji boricha uchrashuv belgilash telefonni yuborishda eng yaxshi natijasi bo'ladi. Uchrashuvda keyin o'zingizni aytayapman, qulay hududingizga olib kelib bo'lgandan keyin juda shuncha sharoitni hokazoni ko'rgandan keyin sizni to'liqroq his qiladi narigi tomon, anglaydi. Chem divanda o'tirib olib telefonda narigi tomondan eshitadi ko'ra. Da sizga muvaffaqiyat balandroq bo'ladi. Shuning uchun savol berayotganda muzokarada ochiq savollar va yopiq savollar degan turib, biz iloji boricha ochiq savollar berishga harakat qilishimiz kerak. Endi muzokaraga o'tamiz, telefonli razgovordan muzokaraga. Ya'ni yopiq savol nima degani? Iloji boricha ha yoki yo'q deb yoki qisqa javob berishga unday degan savollar yopiq savollar deyiladi va bu muzokarani o'ldiradigan savollar. Bunaqa savol bermas kerak iloji boricha. Tushunyapsizmi? Iloji boricha. Masalan, menga ko'pchilik so'raydimi, davrada yo'q joyda o'tib qolsam, aka menga telefon nomeringizni berasizmi dedi. Men yo'q deyman. Yuraveramiz. Ya'ni bu ha yoki yo'q degan savol javob va duch kelgan odamga telefon nomerini berib ketaversangiz, уже siz shaxsiy hayotingiz qolmaydi. Men aytaman, yo'q, faqat yaqin ishchilarim yoki jamoa va oilamga beraman telefon nomerini. O'zi berolmayman begonalarga.
Yani siz konkret ha yok yok degan savolga javob beradigan, javob beriladigan savolni bermang. Uni o'rniga ochiq savol bering. Siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi? Ha, u boshqa gap. Yani Instagram direct yozsangiz javob beraman. Nikiz aytib qo'ying. Shu palonchi 95. Bo'ldi. Tushunyapsizmi? Ya'ni iloji boricha siz yechimga olib boradigan savollar bersangiz, haqiqatda to'g'ri savol bersa to'g'ri javob beriladi-da, teskari savol bersa teskari javob olinadi. To'g'ri tushunish kerak, nar tomonni ayblamasdan. Shuning uchun masalan, bu ish boshlash uchun yoki qilish uchun bir hafta yetarli. Ha, yo'q. Yo'q. Bu ish qilish uchun qancha vaqt kerak? Shunaqa, yo'q, savollarni tushuntira oldim-a? Iloji boricha. Bu ko'pchilik emas. Kechki vaqtingiz qanday edi? Esi bor odam bir tayyorgarlik aytdi. Sog' odam deyman men, esi bor odam va bir ziyoli odam o'lib qoldim deganda hech bo'lmasa bir haftalik oldingi rejasi bo'lish kerak bu odam. Qayerga borishi, nima ishlar qilishi. Ya'ni kim bilandir agar muzokara qilmoqchi yoki uchrashuv belgilamoqchi bo'lsangiz, bir hafta oldindan tayyorlaning. Bolalar tongga birdan chiqamiz. Biz ham musulmon edik. Xo'p. Bilaman. Hozir 5 bitta chiqamiz. Masala ochiq qolib ketmasin. Shom vaqti tashkil bir yarim soat yoki 40 minutcha o'qisa bo'ladi. Xo'p. Nima deyotsiz, shunaqa bo'lasizlar. Uchrashuv belgilaganda oldindan hech bo'lmasa ogohlantirib, siz birinchi qadam tashlayotgan odammisiz, narigi tomonni vaqti bilan hisoblashga majbursiz. Ya'ni boyaga aytganim, soat 8 aytgan taqdirsiz ham narigi oldinga qarab bir hafta tashlashingiz kerak. Ya'ni kelasi hafta agar qulayroq vaqtingiz bo'lgan paytda aytsangiz, masalan, kechqurun soat 8 larga atrofda, yana bir hafta jumami, shanbami ko'rsak nima deysiz? Bu ancha qulayroq. Shu. Masalan, kechki vaqtingiz qanday? Degan savol albatta siz yo'q deb javob berasiz, chunki yo oilasiga yo biror uchrashuvga ajratgan vaqti bo'ladi. Siz bilan qachon bir uchrashsak bo'ladi, o'ziga qulay vaqt aytsangiz, biz shunga tayyorlanardik desangiz, bu yo'q, savol boshqacha. Gapirishga majburlanmasangiz, o'zingizni qanchalik o'sha narsaga ehtiyojingiz bor yo ojizligingizni ko'rsatib qo'ysangiz, burningizdan ip o'tkazib olgani kabi shuni teskarisini ham qila olishingiz mumkin. Siz ya'ni bitta investor bilan gaplashyapsiz, rangni teng olish uchun, jasiz yerga urib yubormaslik uchun, rosa shu pulga qarab qolganingiz, qolayotganingizni sezmaslik uchun undan boshqa investor variantlar borligini gapingiz orasida bildirib qo'ying. Yoki nimadir sotib olayotgan bo'lsangiz, falon falon do'konlarda ham surishtirib chiqqan, taxminan shu narx atrofida edi, siz nima uchun qimmat sotyapsiz tushunmayapman. Ya'ni undan boshqa muqobil variantlarni aytib qo'ysangiz, sal o'ziga kelib oladi. Juda ko'pchilik masalan bozorda do'kon sotdigan bo'lsa, birinchi men do'konim keldi o'ylaydi. Otasi narxidan aytib boshlaydi va любой do'konga kiring, siz shundan arzon olsangiz qaytarib kelib berasiz. Shunaqa gaplar eshitasiz. Vaholanki undan arzon ancha joy bo'ladi. Biz o'zbeklar zo'r xarakter bor, biz sal olgandan keyin to darvoza qancha qimmat qilib yuradi, arzon olsa keyin ko'ngli xotirjam bo'lib mazza qilib barakat kiyib yuradi. Hop. Boshda betonni o'rnatdi degan, ya'ni kelishda qaysi atrofiga belgilaysiz? Masalan, biz Yevropadan qora mol olib kelamiz, ularning narxi o'rtacha 2000 yevrodan 2600 yevro orasida o'ynaydi. Biz masalan qaysi zotni olishga borishimizga qarab diapazon belgilab olamiz. Masalan, Simmental yoki Galstein bo'ladigan bo'lsa, 2200 bilan 2400 orasida diapazon belgilaymiz. Shundan tepaga tushib ketmaymiz, pastga tushib ketmaymiz. Pastga tushsak bizga yaxshi, lekin tepaga o'tib ketmasimiz kerak. Chunki hamma o'zining chegarasini belgilab olish savdoda. Keyingisi. Qanday foydalanish deganim, o'tkazib yuboring orqaga. Nima edi bu? Boya 35 sekund degani. Ya'ni siz oxiri 000 tekst bo'ladigan narsadan ko'ra konkret hisoblangan narsani aytishingiz yaxshiroq. Tushunyapsizmi? Masalan, bizni kursimiz boya SAT kursi. Hozir SAT kursi qancha? 1 million 560 ming. O'sha 1 million 560 ming menga seriozni ko'rinyapti.
qolganimiz. Nima deganimni tushunyapsizmi? Ya'ni narx shakllanishidagi inshaalloh kelajakda fan o'tasizlar. O'shanda narxni asosan turish nimaga asosan belgilash degan narsa bo'ladi. Shunda oxiri iloji boricha faqat tekis nol bo'lib turgan narsadan ko'ra aniq hisoblangan konkret aytilgan narsa jiddiyroq ta'sirot uyg'otadi narxi tomonidan. O'shaning uchun aniq hisoblab ayting iloji boricha. Xo'p, kengsa monetar bo'lmagan shartlar degan monetar o'zi nima edi? Monetar siyosat deymiz-ku. Iqtisodda ha. Monetar siyosat degan pul bilan pul ishlab chiqarish bilan pul siyosatini monetar siyosat deymiz. Ya'ni monetar bo'lmagan shartlar faqat siz muzokarada pul, pul va pulni atrofida aylanaversangiz, esizlaringiz pul bo'ladigan mustanarg tarafdan jiddiy ko'riladigan odam emassiz. Ya'ni monetar bo'lmagan shartlarga o'ting degani ko'proq qadriyatlar, agar sherikchilik bo'ladigan bo'lsa, kim nima ishlarni qilishi, hamma-hammasini oldindan kelishib olinishi kerak. Va xo'p. Ayni topiladigan pulni sarf haqida ham gaplashib olish kerak, yaxshi. Ya'ni biz ko'pincha investor bo'ladigan bo'lsak, biror bir loyihaga men aytaman, 30% ga sherik bo'laman, 30% shu ish qilayotgan odamniki, 30% shu ishni rivojlantirishga va 10% ehsonga ajratamiz, deyman. Men doim shunday kelishaman, agar kimgadir investor bo'ladigan bo'lsam. Bu yerda men sizga aytayotgan ikkita insight aynan o'sha ishni rivojlantirishga u tomonidan murojaat tomonidan himmat borligini bildirib qo'yish kerak va albatta bu qanaqadir bir sotsial muammoga yechim bo'lishi kerak, ya'ni ehsonga bog'lanish shart. Mana shu tarafni oldindan kelishib olinsa, ikki tomonni ham bir-biriga nisbatan hurmat oshadi. Xo'p, kechiksangiz kutishgan uchun rahmat ayting. Mana shuni avvalan bir ya'ni ularda bir yomon odat borki, soat 3 ta stretch belgilangan, 3 emas, kechqurun soat 6 da stretch belgilangan bo'lsa, harakatni 10 ta kam 6 da boshlaydi-da uydan chiqishda. Hali uyda hali nima soch soqolini to'g'irlab tishini yuvib yotdi, telefon bo'lib qolsa, bo'ldi, kelib qoldim dedi. Chiqdim, yo'ldaman dedi. Va bu yolg'on juda ham yomon ta'sir ko'rsatadi. Iloji boricha on time o'sha uchrashuvga joyida vaqti yetgan, iloji bo'lsa 5-6 minut oldinroq keling. Situatsiyani o'rganib turish uchun, moslashish uchun. Mavodi kech qoladigan bo'lsangiz, chunki probka bor, boshqa narsa bor, hisobini olmagan bo'lsangiz, biznikilar nima qiladi? Konkret 20 ham kechikishi aniq. Soat 6 bo'lsa 6:20 da kelishi aniq. Lekin telefon qiladi shu 6 bo'lib qoldimi? Kelyapsin deb telefon qilsa, mana 5 minut qoldi keldim dedi. 6:05 da telefon qilsa, mana hozir kelib qoldim, 5 minut qoldi yana. 6:10 da telefon qilasiz, kiryapman dedi. Nechi martalab bu odamning ichidagiligini o'ldiradi-da. Bu yerda nima qilish kerak? Siz kechikadigan vaziyatingiz ochishasiz, tan olish kerak. Ming bor uzr, ya'ni probka bo'lib qoldi. Konkret hozir kechikishim tayin 25 minut kechikaman deb ayting. Ya'ni o'zi 20 daqiqa kechikasiz, lekin 5 minut yo 10 minut plus minus bilan ayting. Minus bilan emas, plus bilan ayting. Ya'ni yarim soat kechikadiganman. Shunaqa narsalar hisobga olmagan ekanman. Uzr so'rash shart emas, ya'ni uzr so'rayman demang. Chunki muzokara paytida rang pastga tushib ketmasligi kerak, pastga yetib qo'ymasligi kerak. Lekin konkret bir hozir siz tomonni hurmatsizlik bo'lyaptimi, vaziyatni tushuntirib uni chiroyli vaziyatdan chiqib ketish kerak. Bunaqa nima qilamiz? 20 ham kechikyapsiz, 6:20 da kelasiz. Shu narsalar hisobga olmaganim hisobiga hozir 6:30 boradigan bo'lyapman deysiz. U 6:30 gacha kutuvi bo'ladi. 6:30 keladi degan paytda siz 6:20 da kirib kelasiz. Va undagi og'riqni, ya'ni kutish og'rig'ini, undagi vaziyatda chiganligini sal bo'lsa yechadi bu masala. Kutuvdan reallik yaxshiroq bo'lgani uchun. Kelgandan keyin ming bor uzr deb egilib kechirim so'rayvermasdan shunchaki kutgani uchun rahmat deyish kerak, chiroyli qilib. Shunaqa muammolar bo'lib qoldi, kutgani uchun rahmat. Endi ruxsatingiz bilan muzokaraga o'tsak, ya'ni masalaga o'tadigan bo'lsak deyiladi. Shuning uchun rang, ya'ni ikki tomon reputatsiyasi teng turishini doim alay qiling. Xo'p, doim etamiz, bu yerga shart emas. Bularni gaplashib kelsa bozor mashaqqatamiz. Damiz qoldi. Hasan hoja, keyin davom ettirek. Iska olib qolay. Keyingi
Ne dedin? Devam et. Devam et. Kim? Dibleş. Telefon açmam. Telefon açmam. Ma'lumki, o'g'illar ana qarada bo'sh o'rindiqda turibdi-da, shuncha xayrli gap-so'zdan boshqalar ham manfaatdor bo'lish muhim. Ya'ni doim aytamiz-ku sizlarga, bitta ishda bo'lsa sizlarga foyda, lekin ko'pchiligiga manfaatsiz. Lekin o'sha ish bo'lmasa ko'pchiligiga manfaatli, sizlarga sal ziyoninglarga bo'lsa ikkinchisini tanlanglar deymiz. Ya'ni shuncha bir 50 ga yaqin bo'sh joyda egasi o'tirganda davom etamiz. Ya'ni aytdik bo'ldi, shu bilan tugadimiz. Inshaalloh ulgura olsak haftada bir marta. Ulgura olmasak ikki haftada bir marta eng kamida shunaqa suhbatni reja qilganmiz, kelishilgan bu maktab ochilishdan oldin bu ishlar rejada bo'lgan. Ya'ni kel faqat dildan suhbat emas, shunaqa amaliy darslar bo'ladi. Endi do'stimizning ham rejalari bor. Hozir boshqa odamlar ham kelib 5 minut suhbatini olish uchun odamlar qancha kutadi, lekin sizlarga kelib mana 2 yarim soat bo'libdi. Suhbat davom etyapti. Hozir urintirib qo'ymasligimiz kerak, chunki hali ummatga, xalqqa, ko'pchiligiga manfaatdor bo'lib yurishlari kerak. Sizlarni ham inobatga olamiz, ya'ni ko'rdinglar. Nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Tushunchaga ega bo'ldinglar. Hozir ustozga so'zni beramiz. Inshaalloh tugatib qo'ysalar, nasib qilsa davom etamiz qolgan mavzularda. Menimcha shu eng manfaatli to'g'ri qaror bo'ladi. Nima deysizlar? To'g'ri. Qolganlar ham undan hissador bo'lib qolsin-da. Rahmat kattakon. Xo'p, yaxshi yomon gapga rozi bo'larki. Savollar bo'ladigan bo'lsa, hozir Telegramga joylangan eng oxirgi post izohiga yozib qo'yasiz. Sodiq Skuldan men. Shunaqa savolim bor desangiz, hammasini men o'qiyman va birma-bir bitta qilib voice chatdan javob berib yuboraman inshaalloh. Ma'qulmi? Bitta Telegramda voice chat qilamiz, o'shanda javob berishga harakat ko'raman. Endi bilmagan savolimizga bilmaymiz deymiz. Biladiganimizga baholi qudrat javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, men bir ikki og'iz gap gapirmoqchi edim Solih Skulda umumiy jamoasiga. Ya'ni o'quvchilar ham bu jamoada. Nima? Ijtimoiy tarmoqda har xil gap aylanyapti. Umuman men bir oila ichki masalalarini tashqariga olib chiqib muhokama qilish qanday xunuk bo'ladigan bo'lsa, biror bir biznes entity deymizmi? O'sha biznes muassasasini ichki muammolarni tashqariga olib chiqib muhokama qilishdi shunchalik g'alati ko'rinadi ko'zimga. Shuning uchun biroz bir katta maqsad bilan bu o'qishga kirdingizmi, katta niyatlar bilan bu o'qishga kirdingizmi, inshaalloh mana shunga sodiq turing, mahkam turing. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, asosiy masala bu yerda bilim bo'lishi kerak. Men kelib dars o'tmagan taqdirimda ham yoki Hasanxo'ja kelib bu yerda bo'lgan bo'lmagan taqdirda ham va boshqa bir inson bo'lgan bo'lmagan taqdirda ham shu o'zingizni, kelajagingiz, karyerangiz va bilimingiz uchun va natija uchun mahkam turavering inshaalloh. Umuman kuchli biznes imperiyalarda ko'proq tizim ishlaydi. Tizim ishlagan joyda rivojlanish bo'ladi. Mana shu tizimni bir bo'lagi eng birinchi qo'yayotgan g'ishlari sizlar. Va biz sizlarga juda qattiq ishonch bildirganmiz. Biz hamma tomonga har taraflama xolis insonmiz. Xolis yondashib bu gapni aytyapmiz. Ya'ni har taraflama o'rganib, eshitib chiqib, men bir 10 kundan beri tahlil qilyapman. Ya'ni bolalardagi kayfiyat yoki ruhiyat bo'lsin, boshqa bo'lsin. Bizi o'zi umuman darsimiz, ya'ni qiladigan rejalarimiz juda ko'p edi. Men bugun o'zi aslida Gulistonda bo'lishim kerak edi hozir shu paytda. Bu yerda bir kamida 500-600 kishi tayyorgarlik ko'rib qo'ygandi kelishimizga. O'sha uchrashuvni admin qilib, buni Hasanxo'ja akam juda yaxshi bilib turibdi. Bu uchrashuvni biz tashkillashtirdik. Ya'ni biz doim Sodiq Sukun jamoasida bo'lganmiz va bundan keyin mana shu yerda bo'lamiz. Shuning uchun ruhiyatni hech qachon tushirmang. Siz birinchi qo'yilayotgan g'ish bo'lsangiz, mahkamroq joylashishingiz kerak. Inshaalloh kelajakda Sodiq Sukunda eng yaxshi bitiruvchilarga aylanasiz. Va bitirganda ham men diplomatiyada o'qituvchi bo'lganimda ham yoki talaba bo'lganimda ham chiqib ketganimdan keyin ham diplomatiyaga bormay qolgan gapim va inshaalloh kelajakda o'z maqsadlariga muvofiq. Siz shunday niyatlar bilan bitiringki, dargohlar. Inshaalloh men mana shu joylarga juda ham bir katta investitsiya qiladigan, katta bir xayriya qiladigan, donation charity qiladigan buyuk shaxslardan biri bo'laman deng.
o kirishda men qilgan nutqimni eslang. Ya'ni Harvardlar yoki MITlar yoki Stanford, Oxfordlar hozirgi holatga kela olmasdi agar uni bitiruvchilari yaxshi ehson qilib turmaganda. Tushunyapsizmi? Shunaqangi bir moddiy texnik bazasi katta. Stanfordga bordim, 33 ming gektarda joylashganda, tasavvur qilyapsizmi? Men hozir Toshkentda yarim gektar yer qidirib yuribman-da maktab qurish uchun. Topolmay, qiynalib yuribman. Qiynalib yurganim ham yo'q, 100 mingta odam bor, meni binom kelib ishlat degan. Lekin 33 ming gektar qayoqda, bu yoqda yarim gektar bino qayoqda-da. Shu darajaga bir yilda ikki yilda kelib qolmagan. Shu darajaga bitta odam yoki bitta jamoani o'zi kelib qolmagan. Necha yuz yillik universitetlar ular. Va yillar davomida yerda umumiy ruhiyat yashagan, umumiy bir katta maqsad va orzular yashagan. Shu orzular yo'lida hammamiz jips bo'lib turib harakat qilib, o'zimizni g'ishimiz qo'yaylik deb so'zim yakunlayman. Rahmat hammaga. Sodiq School. Biz ilmga sodiqmiz. Biz sizga sodiqmiz.